Bugünkü chat şu Ramazon oyu uchun Ramazonga atab suhbat qilamiz dedik. Ya'ni o'sha Ramazonga oid masalalarni, Ramazonni barakasi haqida gaplashamiz, xudo xohlasa. Yana asosiy tanlangan mavzular iymon va nafs. Bu ham Ramazonga bog'liqlik joylari bor. Mana shular haqida gaplashamiz. Kimda qanaqa fikr bor? Kim qanaqa Ramazonga taalluqli ma'lumotlar aytmoqchi? Ramazonda barakasi haqida, Ramazonda sharofati haqida qanaqa ma'lumotlar aytmoqchi? Boshlasak bo'ladi buni. Hozir yozib olishni boshladim. Ozroq ma'lumot aytganimizdan keyin o'sha iymon va nafs haqidagi bu keysni ko'rib o'tamiz. Hammamiz o'z fikrimizni aytamiz, o'zimiz nima qilamiz. Bor mu gapirmoqchi bo'lganlar? Hamma chiqdi. Xo'p, o'zim qisqacha ozroq ma'lumot aytay. Menga eng yaxshi ko'rgan Ramazonda juda ham yoqadigan joyi o'zi har tomonlama yoqadi, lekin bitta nuqtasi bo'ladi-ku. O'sha nuqta men uchun Ramazondagi shaytonlar kishanlanishi va odam nafsi bilan o'zi qolishi eng yoqgan joyi menga mana shu hisoblanadi. Aytishadi-ku, Ramazonda shaytonlar ya'ni qafaslanadi, ular chiqib kelib vasvasa qila olmaydi, da'vat qila olmaydi. Shayton aslida biror bir ishni qil deb buyurib bizni majburlab qilgiza olmaydi, shunchaki u da'vat qiladi. Odam keyin o'sha nafsiga qul bo'lib, keyin qat'iyatsizligi uchun shayton buyurgan ishni qilib qo'yib nima qiladi? Gunohga botib qoladi. Lekin aslida Ramazon oyida umumiy shaytonlar kishanlanadi. Bu oyda hech qanaqangi shayton bo'lmaydi da'vat qiladigan. Faqatgina o'zimiz va nafsimiz qoladi. Keyin iymonimiz qoladi. Iymonimiz va nafsimizni qanchalik bir xilda ushlasak, shunda o'zimizni maqsadlarimizga yetib, savob bilan chiqishimiz mumkin deb o'ylayman. Iymon va nafsni keyinchalik bunga fikrlarimni, o'zimni bilgan ma'lumotlarimni aytaman. Ramazon oyida o'sha eng yoqqan joyi menga shaytonlar kishanlanadi, o'zimizni qanaqaligimizni bilamiz misol uchun. Yana kimda shunaqangi ma'lumotlar bo'lsa, uyalmasdan, tortinmasdan mikrofoningizni yoqing va aytib boshlasangiz bo'ladi. Hozir hozir eshitmay qoldim-da gaplaringizni. Nima haqida gaplashdingiz? Nimani? Ramazonda muborak Ramazon oyini men bitta ma'lumot aytdim. O'zimga yoqgan, eng yoqgan joyini Ramazon oyi umuman yoqadi. Yanada ma'qul bo'lgan joyini aytdim. Shaytonlar kishanlanadi va bizni vasvasa qila olmaydi, hech narsaga da'vat qila olmaydi. Nafsimiz va iymonimiz o'zimiz qolamiz deb mana shu haqida qisqacha ma'lumot berdim men. Endi qolganlarda kimda qanaqangi ma'lumot bo'lsa, Ramazon oyi haqida qancha gapirsa ham eshitamiz deb aytgandim. Gapirasizmi? Gapirsangiz bemalol gapirishingiz mumkin. Qolganlar jim turibdi. Xo'p. Avvalambor, hammaga xayrli kech. Kelib turgan Ramazonni hammani tabriklayman oldindan. Aslida Ramazon poklik oyi, poklanish oyi. Lekin mo'min kishi uchun meni nazarimda har bir kunni Ramazonday bo'lishi kerak. Lekin u haqiqiy taqvoga erishgan, o'zini zohid darajasiga olib borgan insonlari uchungina o'sha narsa, ya'ni har bir kuni Ramazon bo'ladigan kun deb hisoblayman. Lekin biz uchun Ramazonni sog'inchi boshqacha degan sabab biz o'sha darajada emasligimiz uchun ham bo'lsa kerak deb qo'yaman ko'pincha. Chunki
30 kunda shu qadar Allohga ishonchimiz bor deb, shu qadar qattiq ibodatga, qattiq bir taqvoga singish uchun ham o'zimizni bir Alloh uchun fido qilar darajada tutib bera oladigan kuchiga ega bo'ladigan oyimiz ham Ramazon bo'lgani uchun sog'inamiz. Aslida har bir kunimiz Ramazonday o'tishi bizni haqiqiy taqvoga, haqiqiy jannatga, Allohni jamolini beparda ko'rishga yetaklaydigan narsa. O'sha narsani juda ham yoqtiraman. Menga yoqadi. Hozir aniq ismlari esimda yo'q. Shu gap yoqadi. Qaniydi men har bir kunini Ramazon deb bilguvchilar safida bo'lsaydim deganda, rostdan ham har bir kunimiz Ramazon bo'lishi darajasiga yetadigan inson bo'lsak, har bir musulmon shunday bo'lsa, meni nazarimda musulmonlar butun dunyoda qaytanga ilm borasida ham har jabhada ancha ilgarilab ketgan bo'lardi, lekin afsus o'zimiz ham boshqalar ham u darajada emasmiz. Ramazon boshqacha oy orasidan ham 30 kun gunohlardan ham umuman asl o'zimizdan voz kechib turadigan davrda, chunki meni nazarimda asl o'zimiz ancha xunukroqmiz, ancha o'zimizga nisbatan ham boshqalarga nisbatan ham batalimizda chiroyli ko'rinishimiz mumkin, boshqacha ko'rinishimiz mumkin, zohirda boshqamiz aslida. O'sha narsalar bor. Shuning uchun ham menimcha Ramazon judayam chiroyli oy bo'lib keladi. Siz aytgan narsa ham juda bir chiroyli va insonni qo'rquvga soladigan gap. 30 kun, ya'ni haqiqatdan ham shaytonlar kishanlangan payti qilayotgan gunohlarimiz asli shayton tufayli emasligini bilganimizda ich-ichimizdan o'zimizni yomon ko'rishga arziydigan ishlarimiz borligini, nima uchun xuddi biz kabi insonlar, biz kabi yoshni yashagan, biz kabi 24 soatga ega bo'lgan odamlar qilolgan narsalar qilolmaganimiz, Allohga biz ular kabi yaqin bo'lolmaganimizni yanada yaxshiroq biladigan, o'zimizni yaxshiroq biladigan oy Ramazon bo'lgani uchun ham hamma uchun qadrli. Endi Ramazon haqida gapirsa gap ko'p. Shayx Muhammad Yusuf Muhammad Sodiq hazratlarini anaqa kitoblari bor. Mo'minning najoti, mo'minning qalqoni zakot bo'lsa, mo'minning meroji namoz, mo'minning najoti ro'za. Mufassal ro'za kitobi bor. O'shani o'qib chiqsa inson nazarimda Ramazon oyi davomida o'qib ketsa ham bo'ladi. Har bir kunini bir dasturlar amal qilib o'ziga bir virt qilib belgilasa, har bir kunida 10 bet o'qiyman, 5 bet o'qiyman, amal qilib boraman desa, o'sha narsa yaxshi. Keyin bir ajoyib hadis bor, o'sha hadisga amal qilish to'g'ri deb o'ylayman. Imom Davud bilan anaqa beshovlari rivoyat qilishgan. Musulmon kishi agar Ramazon oyida o'zini harom xarajidan tiymasa degan, uni och yurgani befoydadir, uni och yurgani Allohga kerakmas degandek hadis bor. Rostdan ham o'sha narsaga amal qilish kerak. Ramazon faqatgina taomdan cheklanish oyi bo'lib qolishi kerak emas. Umrimni kichikligi 7-sinf degimda tutgan ro'zamda xayolimda endi shunday bo'lganda, faqat och yurishini qaydib shunda man bola bo'lganimda endi charchaysiz odam. U ayni anaqa glos terish bo'ladi, pishiqchilik davriga to'g'ri kelib qoladigan paytlari deb aytamiz. Bitta gilos yeb qo'yganmanda, u og'iz ochishga ozgina qolgan payt bo'lgan. Endi bilmaganman ro'zaligimni, shunaqa qattiq yig'laganman, endi shunaqa bir ko'zimga dunyo qorong'i bo'lib ketgan. Ozgina qolganda sabrim yetmadi, shuni qilolmadim deb shunaqa bir anaqa bo'lib kayfiyatim tushib dunyodan bezib turganimda, o'shanda onam aytgandi menga, Alloh bu bilmasdan yeb qo'ysang rizq bergan bo'ladi, hamki ro'za faqatgina anaqa emas, ovqat bilan cheklanish emas, har tomonlama poklik bo'lamiz deb o'rgatgandilar. O'sha narsa rostdan ham keyinchalik o'qib ko'rib o'sha narsani tushundim, rostdan ham
namoz o'qiydiganlari hammasi ham namozxon emasdir degan narsadek, ro'za tutuvchilarni hammasi ham ro'zador emas ekan hayotda. Rostdan ham ro'za tutib yurib ham ko'p narsa qilib yuradigan insonlar ham bor ekan. O'sha narsani ko'rdim, Toshkent katta shahar, tarbiyalovchi shahar. Rostdan o'sha narsalarni ko'rganimda aytib qo'yamanda, Allohdan so'raydiganim Ramazon kirishidan oldin shu Rajab Shabondan boshlab so'ra boshlayman: ey Xudo, ro'zada ro'zadorlar safida bo'lay, ro'za tutib yurib ham ro'zadorlar safida emasdagilar safida bo'lib qolishdan o'zing asra, deb qo'yaman. Rostdan hammamizga ham aslida haqiqiy ro'zador bo'lish, haqiqiy chin musulmon bo'lish nasib qilsin. Agar kimdir gapirmoqchi bo'lmasa, ko'proq iymon bilan nafs haqida gaplashsak degandim. Chunki o'zim so'raganim sababi o'zim uchun ham manfaatli bo'lardi. Bilmadim, shu ikkilanishlarim bo'lyapti oxirgi paytlar hayotimda, shu nafs bilan iymon borasida. O'shanga ko'proq shuni gaplashsak degandim. Agar hech kim anaqa fikr bildirishni yoki boshqa narsani aytishni xohlamasa. Yaxshi bo'lardi agar shunaqa qilsak ham qolganlarda fikr bo'lmasa. Xuddi siz aytganingizdek, Ramazonni hozir menga nima esimga tushib qoldi. Aniq yodimda emas, qaysi ahlilimdan eshitganim. Ramazonni bir kuni 60 yilga teng deb aytishgandi-da, ya'ni bir kuni bir 24 soat 60 yilga teng. Savol berilgan ekan-da, boshqa payg'ambarlarning ummatlari 500, 600 yil, 100 yil bundan ham ziyod yashaydi, lekin oxirgi payg'ambarni Muhammad sallallohu alayhi vasallamni ummatlari 60 yil, 70 yil, 80 yil yashaydi deb aytilganda, lekin ularni hayotida shunday kun borki, bu kun o'sha Ramazon oyi hisoblanadi, ya'ni Ramazon kunlari hisoblanadi. U kunni bir kuni 60 yilga teng deyilganda, ya'ni agar Ramazonni men o'zim fikrimni aytaman, qolganiga Ramazonni bir kuni 60 yilga teng bo'lsa, bir kuni agar biz bir kunda qancha savob, yaxshi ishlar qilsak, xuddi ro'zadorlar safida bo'lib yaxshi ishlarni, solih ishlarni qilsak, solih amallarni qilsak, sabrli bo'lishga chaqirsak, ko'p ilm olsak, savob ishlarni ko'p qilsak, o'sha bir kunda qilgan ishimiz 60 yilda qilgan ishimizga teng bo'lar ekanda. Agar 60 ni 30 ga ko'paytirsak, bu maksimalni bo'lib ketadi. Xuddi siz aytganingizdek, yetadi-da, judayam ko'p savob olib yaxshi nimalarni qilishimizga. Aslida har bir kunimiz yetarli, lekin Ramazon har bir kunimiz. Misol uchun, bugun Ramazon oyi emas, Ramazon kuni emas, lekin Ramazon kunidan bugungi kunimiz farq qiladi. Ya'ni Ramazonchalik bugungi kunimizni fayzi barakasi menimcha yo'q, buni ochiqchasiga aytsak bo'ladi. Xuddiki Ramazonni bir kuni 60 yilga teng bo'lsa. Ya'ni bu degani 60 yillik hayotni bir kunda yashayapmiz degani-da, qisqacha qilib aytganda. Mana shu narsa esimga tushib qoldi, shuni aytganda. Men unaqa deb eshitgan ekanman, lekin men Laylatul Qadr kechasini 60 yilga teng deb eshitgan ekanman, lekin bunday bo'lsa u ham yana quvontiradi insonni, agar har bir kuni shunday bo'ladigan bo'lsa. Juma ma'ruzasida eshitgandim yoki boshqa bir masjiddagi ma'ruzada eshitgandim buni. Yo, Aniq rostdan qaysi joyda qoldirarkan deb eshitgandim? aytyapman. Men noto'g'ri demoqchimasman. Buni ham lekin isboti kerak-da, biror narsani aytgandek shunga aytdim. Boshqalarda ham Ramazon haqida ma'lumot yoki fikrlari bo'lsa aytsinlar, bo'lmasa imom va nafsga qaytaylik. Rostdan menda ham bunda ikkilanish bor. Buni postlarda ham yozganman, oxirgi yozganlarimda, agar kimdir ko'rgan bo'lsa. Agar hech kimda Ramazon haqida fikrlari, o'zini aytmoqchi bo'lganlari bo'lmasa, o'sha mavzuga o'tamiz. Adash, biror bir fikrlaringiz bormi Ramazon haqida? Yoki ma'lumotlar aytmoqchimisiz? Qolganlarni ko'rib, Majidov Sardor, sizda biror bir fikrlar bormi? Agar sizga familiya ismingiz bilan bunaqa murojaat qilishim yoqmagan bo'lsa, uzr,
sizni unchalik yaxshi tanimayman, o'shaning uchun shunaqa nima qilishga to'g'ri kelib qoldi. Sizda biror bir Ramazonga oid fikrlaringiz bormi? Men shu boshlayversak bo'lar ekan. O'zingiz boshlab berasiz unda. O'zim boshlayman. Yaxshi bo'lardi. To'g'ri javobli qilsak-chi, qiziqarliga ketarmidi? Kimdir savol bo'lsa, o'zi chatda gapirish xohlamayotgan bo'lsa, yozsin. Sizning savollaringiz bo'lsa, shunday, agar keyin men o'zim savolim berishim mumkin, to'g'ri javobli qilsak yaxshiroqmiz. Mening nazarimda, agar ma'qul ko'rsalaringiz. Bunaqasi ham bo'ladi unda. Qarang mana. Men bersam maylimi savolni yoki o'zingiz bermoqchimisiz? Yo'q, beraman. Shu iymon bilan nafsga bir qisqacha fikr ayting. Iymon nima, nafs nima? Agar nafsni yomon desak, men bu fikrni ham ko'rdim. Ya'ni kitobdagi narsani tasladilar. Nafsni, ya'ni bizning dushmanimiz deb qarayapti. To'g'ri, bizning dushmanimiz bo'lishi mumkin. Lekin nafs xohlaydi-ku bizni ahli ilm bo'lib, ilm suhbatlarida o'tirishimizni. Nafs xohlaydi-ku bir yaxshi iymonli inson bo'lishimizni. Bu yerda nafsni yomon desak bo'ladimi yoki bu iymonga bog'liqlik joyi bormi? Lekin nafs xohlaydi yotishimizni ham, hech narsa qilmasdan yomonlik qilishimizni ham, bir yomon amallar bor. Buni ham nafs xohlaydi. Misol uchun o'g'il bolalar ko'chada biror-bir chiroyli qiz bola ketayotgan bo'lsa, nafs aytadi, qara, qara deydi. Yoki qizlarga yelkasida shayton va nafs turib aytadi, sen bugun bu yoqqa boryapsan, bir chiroyli kiyin olgin, yuzlaringni bo'yab, nima qilgin deydi. Bu ham nafsni ishi deb o'ylayman men. Ya'ni nafs yaxshilikni ham xohlayapti, yomonlikni ham xohlayapti. Bu yaxshilikni xohlashi iymondanmi? Lekin iymondan desangiz, biladi, misol uchun ko'chada yomon amallarni qilib, ichib, chekib yurgan, umuman masjidga ham kirmaydigan odam, bismillah demaydigan odam ham biladi, misol uchun ichish, chekish zararligini, lekin bu ishni qiladi. O'zimizda ham misol uchun meni o'zimda kuzataman, ba'zidan kasallik qilaman. Telefon o'ynab o'tiravermasdan dars qilishim kerakligini, telefon ishlatayotgan vaqtimda ham foydali narsalarni ko'rishim kerakligini bilaman. Lekin bunga nafsim zo'rlik qilib ketadi, ba'zida dangasaligim kuchayib ketadi. Telefon o'ynab 2 soatlab vaqtimni ketkazib qo'ygan vaqtlarim bo'ldi-da, keyin o'zimni kontrol qilganimdan keyin buni sezdim men shu narsani. Ya'ni savolim uzun bo'lib ketdi mening. Nafs bilan iymonga, keyin nafsni qanday buni muhofaza qilishimiz kerak, buni ehtiyojlarini qanday qondirib turishimiz kerak. Mana shunga fikrlaringizni bildirsalaringiz. Yaxshi. Nima desa bo'ladi? Siz aytayotgan narsa to'g'ri. Lekin hamma narsamiz zidda bo'ladi. Hatto hamma narsamiz zidda bilan yaratgan Alloh taolo. Nafs aslida ko'pincha shaytondan deb aytiladi bizda. Lekin shunday nafsni turlari borki, hatto shayton aralashmaydi. Shayton o'sha nafs ishlarini qilishimizni yoqtirmaydi. Lekin narsalar o'sha. Faqat nafs ikki xil bo'ladi meni nazdimda. Tarbiyalangan va tarbiyalanmagan nafs. Baribir inson yaratilgandan boshlab atrof muhitga bog'liq u. Atrof muhit bilan bog'liqda yashaydi. Nimaga hozir ilmli insonlar kam, nimaga taqvodorlar kam deyish mumkin? Baribir atrof muhit sabab shuki, o'sha narsa bo'yapti. Inson zaif yaratilgan, ojiz yaratilgan. U o'zini saqlashga juda qattiq uringan taqdirda ham, juda ko'p narsa qilganda ham uni bekitib qo'yib bo'lmaydi. U bir joyga bekinib yasholmaydi insonlardan yiroqlikda. Lekin uni atrofidagi insonlar har doim o'zi kutgandek bo'lmaydi. Har doim o'zi kutgan davraga bora olmaydi. Do'st tanlashda ham shunaqa. Hozir mukammal inson qidirib bo'lmaydi, to'g'ri. Hech qachon mukammal inson qidirish kerak emas, lekin ayniqsa hozirgi kunda qo'shimcha qilmoqchi edim, maylimi? Mayli, bemalol. Menimcha ovozlar uzilib qoldi.
qo'shimcha qilsangiz bo'ladi. Ha, siz ilhom ijobiy ma'noda ham nafsni nima qildingiz, tushuntirib berdingiz. Endi men nimaga sen nima aytaman? Nafsni Alloh yaratgan vaqtida sen kimsan, men kimman deb so'raydi Alloh. Keyin nafs men-menman, sen-sensan deydi. Buni evrniga 1000 yil olovda, alangali, otashli olovda, do'zaxdan olovda nafsni Alloh azobga soladi. Va 1000 yildan keyin ozod qilib, endi mashhur hadis, nima so'z, sizlar eshitgandirsizlar. 1000 yildan keyin Alloh yana so'raydi. Sen kimsan va men kimman? Men menman, sen sensan deb yana o'sha eski gapini takrorlaydi. Keyin 1000 yil ochligi bilan azoblaydi nafsni. O'shandan keyin Alloh yana so'raydi. Sen kimsan, men kimman? Sen mening Robbimsan, men esa sening qulingman deydi. Va Alloh shunda aytadiki, nafsga ergashganlarni men do'zaxga solib azoblayman deydi. Demak, bunda nafsni ijobiy ma'noda ko'rish to'g'ri emas menimcha. Keyin odam ato o'sha jannatdan haydalgan vaqtlarda o'sha man qilingan mevani yegan vaqtlarida ham shayton vasvasa qiladi, nafs qilib uni o'sha yeyishga undaydi. Nafsdan foydalanadi shayton degan so'zlar ham bor. Shaytonning quroli nafs. Nafsni o'ldirishni juda ham ko'plar nimalari kelgan zikrlari, masalan Allohning asmoi husnalar husnalaridan bugun nimaga tashladim kanalga o'sha ya hayyu ya qoyyum ya qohhar ya mumid asmolarini davomli tarzda o'qib yurgan banda ya jabbar bularni o'sha havoyi nafsi insonga na dunyoda na oxiratda nafs tegmaydigan nafslarni o'ldirishga shu asmolar o'sha sababchi bo'ladi. Menda bo'sh fikrlar shu. Hozir nafsga ijobiy qarab bo'lmaydi demoqchimisiz? Chunki Alloh bejizdanga aytmagandir. Senga ergashganni men do'zaxga solib azoblayman deb. Xo'p, kimda yana qanaqangi fikrlar bor? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh va barakotuh. Ahlan bu davra juda ham fayzli davrada. Hammangiz yaxshimisizlar? Kunlaringiz yaxshi o'tdimi? Rahmat, yaxshi, xayrli kech. Ha, yaxshi, hamma yaxshi bo'lsin. Juda ham yaxshi suhbat bo'lyapti ekan. Bu nafs haqida juda ham ko'p gapirilishi mumkin bo'lgan mavzu. Gapirilishi kerak bo'lgan mavzu. Albatta. Yuqoridagi gaplar juda ham to'g'ri, juda ham nima deydi? Yaxshi ma'noda aytilgan gaplar to'g'ri bo'ldi, juda ham nima deydi? Xayrli bo'ldi deyman. Xuddi birinchi kishini hurriyat ismi nima edi o'sha kishi gaplari juda ham to'g'ri. Men ham shu gaplarni aytmoqchi edim. Bu nafsga keladigan bo'lsak, nafsni ham insonning o'zining mohiyatiga, o'zining tarbiyasiga bog'liqda nafsni qanday boshqara olish. Nafs boshqariladi-da. Biz uni boshqarishimiz kerak. Biz uni tarbiya qila olishimiz kerak. Nafs tarbiyalanadi. U tarbiya insonni o'zini zohiriy nima deydi? O'zining bilimlari, o'zining nima deydi? Tushunchalari, o'ziga yarasha qadriyatlari jihatidan tarbiyalanadi. Nafsni ham nima deydi? O'ziga yarasha, o'ziga nima deydi? Qat'iy qo'yilgan qadriyatlar orqali boshqarilsa, u insonga yaxshigina xizmat qilib bera oladi. Lekin ularning turli xil aytib o'tilganday, yuqoridagi yomon nimalarga, yomon taraflarga o'tib ketilishi bu menimcha o'ylaymanki, bu shaytoning nimasi, vasvasasi deyiladi.
shayton vasvasasi har doim insonga deydi. Har doim vasvasa solib turadi shu ishni qilmaslikka, taqvoli bo'lishga, yaxshi amallarni qilmaslikka. Har doim vasvasa solib turadi o'sha vaqtida. Bizni nimasini shaytonning vasvasasi zaifligini eslashimiz kerak. Vasvasa qilayotganligida taqvo kalimasini aytib turishimiz kerak yoki la ilaha illalloh amantu billah desak shayton vasvasasidan qutulgan bo'lar ekanmiz. Ya'niki masalan birgina bismillah so'zini aytsak ham shayton kichkina pashacha ko'rinishga kelib zaif bo'lib qolar ekan. Buman demoqchimanki, bizni nafsimiz, bizni o'zimizning nima deydi? O'zimizga yarasha tarbiyamiz, o'zimizga yarasha qadriyatlarimiz, o'zimizga yarasha bilimimiz orqali to'g'ri yo'lga qo'yib berilsa, u bizga to'g'ri xizmat qilib bera oladi. Vaziyatdan og'ishimiz, o'zimizning ma'nosidan chetga chiqib ketishimiz bu shaytonning vasvasasidan deb bilaman. Meni fikrim shu. Rahmat fikrlar uchun. Menimcha faqat qizlar bo'lib qoldi bu yerda, o'g'il-bolalar rosa ham undan kasallik qilyaptimi? Hurriyat Umarova, sizni fikrlaringizning oxirlarini eshitmay qoldim. Eng qiziqarli kelgan joylariga menimcha agar iloji bo'lsa qaytarsangiz. To'g'ri, Hurriyat Umarova juda ham to'g'ri gapirdi. Haqiqatan nafs tarbiyalangan va tarbiyalanmagan nafs bo'ladi. Agar inson o'zining nimasi to'g'ri yo'lga qo'yilgan bo'lsa, nafs ham o'shanga yarasha xizmat qilib bera oladi. Kishining gaplari menga juda ma'qul bo'ldi. O'zim ham mana shu qadriyatlarga nima qilib amal qilish kerak qilaman. Juda nima deydi? Inson o'ziga bog'liq narsa u. Men bu narsani bloknotimga ham yozib oldim hozir. Qaysi gapimni eshitdingiz? Bilmadim. Oxirlariga kelganda to'xtab qoldingiz-da, agar iloji bo'lsa boshidan takrorlasangiz ham men eshitishga tayyorman lekin. Yo'q, kimdir vaqtiga omonatiga xiyonat qilmaylik. Eshitilganda eshitilgandir. Faqat aytmoqchi bo'lganim, oxirda mening nazarimda men nafsni insonlarga qaramaslik kerakligini aytayotgandim. Ya'ni odamlar nima der ekan deyish ham yomon narsa ekan-da, ayagan narsa. Alloh bor ekan, inson yolg'iz qolmaydi. Alloh degan odam uni Alloh hech qachon tashlab qo'ymagan. Ko'p bor guvoh bo'lganman. Tashlab qo'ymaydi shuning uchun ham hech qachon inson boshqalar nima der ekan deb yashashi umuman kerak emas ekan. O'sha narsani anglagan qaratimda. Muhimi Allohdan Alloh kechirik yo'lda faqatgina Allohning roziligi uchun yashash nafsini o'sha narsa bilan oziqlantirish kerak ekanki, nafs ham tushunib yetadi. Har qanday narsa har qachon tushunib yetganday, nafs ham tushunib yetadi. Sen bugunchalik yaralmagansan, bunchalikgina turganing yo'q deyish kerak ekan inson o'ziga yo'lda. Ya'ni faqat bir kun yashamaysan. Abadiy ham yashamaysan, lekin bir kun ham yashamaysan. Shunday ekan, to'g'ri yashagin. Har bir amalingda chiroyli bo'lsin deyish kerak ekan. Keyin nafs Allohni ko'rib turish kerak-da. Allohni biz ko'zimiz bilan ko'ra olmaymiz-ku, lekin Allohni har qachon ko'rsa bo'ladigan narsalar bor. Bir insonga chiroyli so'z bilan yaxshilik qiling, bir insonga yaxshi gapiring, uni tabassumida Alloh bor. Xuddi Alloh qarab turgandek bo'ladi. O'sha narsani hamma hayotida qilib ko'rsin, ishonmasa meni gapimga. Qilib ko'rsin, bir insonga yaxshilik qilib ko'rsin, ayniqsa rostdan yaxshilikka zor insonga yaxshilik qilib ko'rsin. Keyin uni tabassumida Allohni ko'rasiz. Men aytdi deysiz, rostdan men o'zim boshimdan o'tgan joyda aytyapman.
ko'rasiz Allohni, o'zingiz xursand bo'lasiz uni bir tabassumida Alloh qarab turganini ko'rib shu qadar hatto bekorga yashamabman-ku deysiz. De, biz ko'p nafsni yana bir tomonni o'sha narsani aytmoqchi edim. O'sha narsaga guvoh bo'ldim. Hayotim davomida ota-ona unaqa tarbiyalamagani uchundir. Umrim davomida ismim ben tarix kitoblarida qolishiga qiziquvchan inson bo'lmadim-da. Lekin hozir shunaqa insonlar bor. To'g'ri, yaxshi ham inson, yaxshi inson, yaxshi o'qiydi, yaxshi harakat qiladi hayotda, nimandir topishga intilib yashaydi. Lekin manfaat nomi yaxshi bo'lishini istaydi-da. Bu yaxshi narsa, insonlarning qalbida yaxshi nom bilan qolishni orzu qilish yaxshi. Faqat qilayotgan amalingizdan o'sha insondan keyin yaxshilik kutish bu nafsning ishida. Ham bu narsa hamma bilishi kerak deb bilish nafsning ishi. Siz shunchalik yaxshi bo'ling, yaxshilik qiling. Alloh bilsin boshqalar bilmaganda ham Alloh nomingizni qoldirishni istasa o'zi qoldiradi. Allohga hamma narsa olsin. Inson nomi qolish uchun harakat qilish kerak emas. Inson shu nomi qolsin, mana shu yerda meni mana shu yaxshi edi. Mana shu shunaqa narsa qildi deyish kerak emas. Inson men qilayotgan amalimni Alloh ko'radi va oxiratda o'shani ajrini beradi. Qilayotgan gunohimni Alloh ko'radi, oxiratda o'shani qiyinchiligini beradi. Men bandaman, xoksorman, hech kim emasman. Agar Alloh meni qo'llab turmasa, men hech narsa qila olmasdim deb o'zini hech kim emasligini tan olsa, hech kim emasligini, chumoli qanday bo'lsa, u o'shandayligini. Asli chumolidan ham bir past ekanligini asli Allohning nazarida banda bilan banda teng, bandalarni oldida demayapman. Allohning nazarida shunchalik ekanini unutib qo'ymasak, o'sha narsaga erisha olgan inson haqiqatan nafsini yengan odam bo'ladi. Bu chumoli chi emas, men nima qilaman mana shu odamni tilini og'ritib yoki mana shu odam shu gapiga e'tibor berib. Yoki umuman olganda mana shu yerda yaxshiligim butun dunyo bilishi shart bo'lganday tutishim nima keragi bor? Meni olamlarda Robbi yagona yaratgan zot bilishi kerak deb harakat qilish nafsga aylanadi menimcha. O'sha narsani nafsga aylantira olsak, ya'ni bir kunlik shiorimizga aylantira olsak, hayotimizda nafsni yaxshi tomonlama o'rgangan, nafsni yaxshi jihatlarini o'zimizda shakllantirgan bo'lamiz. Keyin eng muhimi Xudo kechirsin, ba'zida men shaytonga achinib qo'yaman-da. Ya'ni odam o'zini qilib qo'ygan amal uchun shaytonni ayblaydi. Shayton rostdan yomon, lekin endi inson shaytondan ham ba'zan yomon bo'lib ketadi-da. O'sha payt shaytonni ayblaydi. Eng muhim narsa keyin nafsimizni yenga olsak, shaytonni ayblashni bas qilamiz-da. O'zi qachon shayton aldayotgani-yu, o'zimiz nafsimizga erishayotganimiz aslida hamma inson ham bilib tursa kerak. Hamma inson ham bunday o'ylaganda bilib turadi, lekin endi nafsni aldash osonroq, shaytonni yo'ldan o'rdirish oson bo'lib ketadi. Shuning uchun shunaqa deydi. Lekin agar nafsimizni jilolay olsak, o'sha shaytonni ham sen aybdorsan degan narsani yo'qotamiz. Albatta, ajoyib fikrlar bo'lyapti. Bitta nima esimga kelib qoldi o'sha. Yoshligimda bitta o'rtog'im aytib berganda menga Ilhom dedi, "Xo'p dedim, senga zo'r latifa aytib beraymi?" dedi. "Ha" dedim. Keyin yonimga keldi-yu, "Bitta shayton bolasini yetalab ketyaptigan ko'chada" dedi. "Keyin yonidan mashina chiqib qopti" dedi. "Bolasi endi shaytonning bolasi otasidan so'rabdi. Ota, bu nima desa, bu mashina" debdi. "Bundan qo'rqaymi, yo'qmi" desa, "Yo'q, qo'rqma bundan" debdi. Yana yuribdi, yonidan sigir chiqib qolibdi. Keyin so'rabdi, "Ota, bu nima" desa, "Bu sigir" debdi. "Bundan qo'rqishim kerakmi, yo'qmi" desa, "Yo'q" debdi. Yana yuribdi, yonidan keyin 3-chi marta yonidan odam chiqib qolibdi-da, ya'ni inson chiqib qolibdi. Ota, bu kim desa, "Bu inson" debdi. "Bundan qo'rqaymi, yo'qmi" desa, "Bundan qo'rq" debdi. Hamma ishni o'zi qiladi. Keyin shayton yo'ldan urdi deb bizni ustimizga to'nkab qo'yadi degan ekanda. Xuddi shunaqa siz aytganingizdek hammasini shaytonga to'nkab qo'yamiz-da, mana bu shayton yo'ldan urdi deb. Xo'p, yana imonga
Aha, devam ettiravering. Payg'ambarimiz ham shunday marhamat qilganlarda insonni 73 ta ijobiy va yana shuncha salbiy odatlari bor deb. Demak, buni hamma narsani ham nafsga yoki shaytonga yo'yish to'g'ri emas menimcha. Chunki undan boshqa ham bizga berilgan salbiy va ijobiy tuyg'ular bor. Mani qo'shimcha shu. Mana bu savol zo'r ekanda javob bersam maylimi? Mayli mayli, bo'l. Qaysi savol? Savolni ham o'qib javob bersangiz. Umidsizlik holda bo'lgan, umidsizlikda holda. Menimcha umidsiz holda bo'lgan insonning iymoni shubhali emas. Mana shu narsa, katta narsada juda ham katta savol. Menimcha har bir odam boshlanadigan buni qiyinchiligi, buni og'irligi. Shunday payt bo'ladi. Rostdan umid Allohga deymiz, lekin butkul hamma narsa umid so'nib qolgandek bo'ladi. Ana o'sha payti haqiqatan o'zingizni yaratib oladigan paytda bo'lar ekan. Judayam qattiq ushlab qolish kerak bo'lgan payt o'sha bo'ladi. Agar kimligini bilmadim, mana shu vaziyatda qiynalayotgan bo'lsangiz, qiynalgan odam sifatida aytaman, biror narsani o'rgatish, biror narsa deyish qiyin, o'zi kimgadir aytish. Men ikkilanib gapiraman gaplarimni doim, chunki meni hayotimda bo'lgan narsa sizni hayotingizda bo'lmasligi mumkin. Ham meni aqlim yetgan narsa sizni aqlingizga, sizni aqlingiz yetgan narsaga meni aqlim yetmasligi mumkin narsada. Hamma inson har xil, Alloh taolo har xil yaratgan, hamma inson vaziyatiga qarab har xil ish tutadi. Lekin mana shu narsa hammani hayotida bo'ladi, umidsiz holda qolish. Lekin o'sha paytda ushlab qoling, bu shaytonning payti. Bu nafsdan emas, shaytonning payti bo'ladi aslan. Chunki umid Allohga deb turgan odam umidsiz qolishi mumkin emas. Har narsa Allohdan deb turgan odam biror narsadan umidsizlanib qolishi shaytondan. Chunki siz dilingizda Alloh deb turibsiz-u, qanday qilib umidsiz bo'lasiz? Qanday qilib yuz burasiz Alloh taoladan? Dunyoni gunohini qilmaysizmi? Dingizlarcha gunoh qilmaysizmi? Alloh kechiraman deb turgan zot bo'lsa, shunday bir karamli, rahimdil zot turganda umidsizlanib qolish noto'g'ri. Bir yo'l bo'lmasligi noto'g'ri. Alloh taolo agar sizda umuman yo'l bo'lmasligini, yo'l qoldirishni istamaganida sizga o'sha musibatni bermagan bo'lardi. Bir boshqa bir yo'l borki, o'sha musibat bor sizda. Shukr qilish kerak Alloh boshga yetgan, Alloh taolo tomonidan siz boshingizga yetgan bir musibatga. Sababki o'sha musibat sizni Allohga yaqinlashtiradigan bo'lsa, siz juda ko'p ajrga ega bo'lasiz, juda ko'p saodatga ega bo'lasiz. U musibat tugagandan keyin qayta o'sha musibat bo'lib turganda maqolada degan narsa ham bo'ladi insonda. Chunki shu qadar Allohni yoningizdaday shunaqa bir uni haqiqiy bir jamolini ko'rgandek bo'lasiz o'sha musibat bor paytda. Umidsizlanib qolish kerak emas. Umidsiz holda bo'lgan insonning iymoni shubhali emas. U sinov, u o'sha orqali ham sizni sinayapti Alloh. Sizda iymoningiz borki ikkilanib turibsiz. Umidsizlanish deb ham bo'lmaydi rostdan aslida. Ikkilanib turibsiz. O'sha narsa qiynaydi sizni. Og'rinasiz. Alloh taolo yo'qda ham tuyulib ketadi, lekin o'sha paytda haqiqiy iymon kelayotgan bo'ladi. Haqiqiy bir Allohni fazlini sezasiz. Shayx Muhammad Yusuf Muhammad Solih hazratlarining o'sha gapi bor. Endi namoz o'qib, endi iymonga kira boshlagan insonni xayolda paydo bo'lar ekan, namoz o'qib turibman, shu men namozim o'tyaptimi? Shu men namozim qabul bo'lyaptimi? Rostdan o'zi bormi ekan degan narsa o'targandi. Mana shu narsa iymon deganda u kishi. O'shanda men shu gaplarga o'ylanib yurgandim ancha. Keyin anglab qoldim, rostdan o'sha narsa iymon ekan. O'sha narsa iymon ekan. O'sha qo'rquv bor, bor yo'qligini bilmaysiz, lekin ishonch ham bor. O'sha paytda shayton sizni iymoningiz borligi uchun ham vasvasa qilmoqchi bo'layotgan bo'ladi. Hozir ham mana shu savol vasvasa borki o'shaning uchun ham. Chunki umid Allohga bor bo'la turib, umidsizlanib
qolish shaytondan bo'lgan narsa. Lekin u iymoni susligini bildirmaydi insonni. U sinovdaligini bildiradi. Meni fikrim shunaqa, kim bir fikr bildirsa yer boshqa. Qolganlar ham fikr bildirsin, yana o'sha iymonga, nafsga, aqlni hammasini bittada jamlaylik qani. Insonda aql ko'p bo'lish kerakmi, iymonmi? Birinchi iymoni ustun turish kerakmi, aqlimi yoki nafsimi? Bularga ham fikr bildiraylik. Yana keyin aytmoqchi bo'lganim, bizni e'tiqodimiz taqlidga qarab rivojlanadimi yoki uni insonni o'zi rivojlantiradi. Misol uchun inson juda ham taqlidchi bo'ladi. Men aynan qizlarni rosa ham taqlidchi deb hisoblayman. Bilmayman nimaga, ba'zi sabablari bor, bularni aytishni xohlamayman. Nimaga aytishni xohlamasligimni bilmayman rosti, lekin qizlarni juda ham taqlidchi deb bilaman. O'g'il bolalarga nisbatan ko'proq taqlidchi deyman. Inson o'zi taqlidchi, ya'ni bizni iymonimiz, bizni o'qishimiz yoki turishimiz yoki aqlimiz bu taqlidga qarab rivojlanadimi yoki o'zimizni tafakkurimizga qarabmi? Avval taqlid qilib o'rganishimiz kerakmi yoki ko'proq tahlil qilibmi o'zimizni, tahlil qilib o'zimiz fikrlabmi? Misol uchun hozir juda ham ko'p ilmlar, aqliy ilmlar chiqyapti. Misol uchun Muhammad Ali Shonqulov, ular u kishiga taqlid qiladiganlar bor. Men u kishiga havas qilamanki, studentlar orasida, talabalar orasida, ko'p yoshlar orasida kitob o'qishni oldinga olib chiqoldi. Men ungacha, u odamgacha men eshitmaganman, qaytadir kelib kitob o'qish kerak, bunaqa qilib kitob o'qish bor usuli deb degan narsani yoki o'zim qidirmaganim uchun eshitmagandirman, lekin o'sha kishidan eshitmaganman. Asosiy ma'lumotlarni o'sha kishidan, Abdukarim Mirzayevdan, yana qolgan spikerlardan, o'sha kishiga o'xshagan kishilardan eshitganman, lekin u kishigacha bo'lganlar mediaga chiqib ularni ko'rmaganman. Agar kimdir ko'rgan bo'lsa, ancha avval, menimcha guruhda bu yerdagilar birorasi nimada bo'lmagan, men bir post yozgandim guruhimizga. Meni ismimni ammajonim qo'ygan, lekin ismimni qayergadir, kimgadir nima qilib qo'ymagan, ya'ni aqli ilmga havas qilib qo'ymagan, qo'shiqchiga, ashulachiga havas qilib qo'ygan. Ya'ni meni har safar ko'rsalar aytadi-da, Ilhom deydi, seni ismingni men qo'yganman. Seni nimang, isming Ilhom. Ilhom degan meni qo'shiqchim bor, men u kishini juda ham yoqtiraman. U kishi boy bola, ya'ni hayotda biror bir nimasi yo'q. Hayotiy jihatdan, ya'ni boylik jihatdan boy bor, sen ham boy, yaxshi inson bo'lishing kerak o'sha kishiga o'xshagan deydi-da. Lekin biror bir aqli ilmga havas qilib qo'yib, o'sha aqli ilmday bo'lishing kerak, sen ilmli inson bo'lishing kerak, ilm tarqatishing kerak deb aytganlarni eshitmaganman ham. Lekin o'shanaqa deb aytganlarni eshitganman. Buni sababi nimada? O'sha paytda mediada Ilhom degan odam yoki bo'lmaganmi umuman o'sha aqli ilmlar orasida? Bu ham bir nimadir yoki buni qanaqa o'zgartirishimiz kerak? Ya'ni hammani, ya'ni hozir biz kelajak avlodni, ya'ni biz o'zi pog'onasiga boryapmiz, ya'ni biz ilmni tarqatishimiz kerak. Bizdan keyingilar, bizdan qoladi avlod, farzandlarimiz, qizimiz bo'ladi, o'g'limiz bo'ladi, ulardan keyin ketaveradi. Ya'ni ular taqlid qilsa ham biror-bir qo'shiqchiga yoki nimaga emas, aqliy ilmlarga taqlid qilib ismlarini qo'yish uchun nimalar qilishimiz kerak? Yana meni fikrlarim cho'zilib ketib qoldi. Agar eslaringizdan chiqib ketgan yoki tushunmagan bo'lsalaringiz uzr so'rayman. Asosiy narsaga qarataylik e'tiborimizni, o'sha aqlga, iymonga, nafsga, bularni darajalarini qanday darajalaylik yoki ukalarimiz uchun qanaqa nima qilaylik yoki taqlid bizni iymonimiz ko'proq taqlid qilib rivojlanishi kerakmi yoki tafakkur qilibmi? Bunga qanaqa fikrlaringiz bor? Bunga nima deysizlar? Kimdir aytmoqchimi? Aytishingiz mumkin agar nima qilmasa. Agar kimdir gapirmasa, mayli gapirmasin. Taqlid ham kerak narsa. O'rinli bo'lsa-da, endi taqlid deganda baribir
bir inson bir insonga taqat qilganda to'liq o'zi bo'la olmaydi. Bu inson bo'lib qola olmaysiz baribir. Unga qattiq urinish kerak emas. Taqat deganda yo'lingiz topa olmayotgan bo'lsangiz, bir ishlaringiz bitta ming xil usulda qilib ko'rsangiz ham o'xshamagan bo'lsa, keyin ha xo'p deb boshqa insonnikini qilib ko'rish kerak. Lekin bilimni 70% mustaqil o'rganiladi degan gap bor. Ya'ni mustaqil ko'nikma orqali o'rganiladi inson o'zi harakat qilib, o'zi qayta-qayta urinishlar natijasida erisha oladigan narsa o'sha. Lekin taqlid ham kerak bir tomondan. Ya'ni yaxshi insonga, uni yo'liga, o'zini tutishiga. Chunki insonga 60-70 yillik umr berilgan, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ummatingiz umri qancha bo'ladi desa, meni ummatimni umri 60-70 orasida bo'ladi. Undan ko'p yashaydigani kam bo'ladi degan. O'zi shunday umr berilgan bo'lsa, umringizni faqat sinov bilan o'tkazib qo'ya olmaysiz. Ya'ni sinov dunyosida faqat o'zingizni har usulda sinab ko'ra olmaysiz. Kimdir yashagan yo'ldan o'tsham, uni qilgan xatosini siz qilmaslik uchun ham o'shani yo'lda, o'shani bilimlarini, o'shani ilmini o'rgansangiz, qaytaga yutasiz, yutqazmaysiz. Bir ahli ilmni to'g'ri hayotini ko'rib, o'zingizda tatbiq qilib, boshqa uni qilgan xatosini qilmasangiz ham, bir umrini oz yillar, oz bo'lsa ham, yillarni sotib olgan bo'lasiz-da, bu katta narsa. Inson 3 kun yashash uchun ham borini berib olishga tayyor odamlar turganda, o'zingiz ham aslida Allohning jamolini ko'rish istab turganingiz bilan o'l desa, hozir hech kim o'laman demaydi-da, baribir. Men o'laman deb qo'l ko'taradigan odam bo'lmaydi. Shunday ekan yashash istaysizmi? O'sha yashashni chiroyli qilish uchun ham, hayotingizda bir chiroyli o'tkazib, boshqalarga chiroyli yaxshilik yara qilish uchun ham o'sha insonni yo'lini ko'rish kerak. Bu noto'g'ri emas. Masalan, men Alloh nasib qilsa, Shayx Muhammad Sodiq hazratlariday farzand tarbiyalashni orzu qilaman. Niyatda endi o'zim qanchalik unday insonni tarbiyalashga loyiq qizligimni bilmayman endi. Xudo biladi, baribir amallar niyatga bog'liq ekan, niyat qilaman, Xudoga shukr. Xuddi shunday, masalan, inson niyat qilishi kerak baribir. Siz aytgandek, Muhammad aka, o'zim o'qiganman, o'zim ustozim. Umuman olganda, Davron aka menga o'sha narsalarni ko'rganimda aytaman. Endi kimadir fe'li har xil. Muhammad akani hali mikari birda yoqib, birda bir xususiyatlari insonga sal yoqmasligi mumkin. Davron akani haqqo'yliklari yoqib, jizzakiliklari yoqmasligi mumkin. Fe'l-atvoriga qarab emas, uni ilmlari bilan hayotda mana bu yo'llar kelayotganda qaysi yo'lda u mana shunday qilganiga qarab ish tutishi mumkin. Keyin siz aytayotgan narsa qizlarda deyotganingiz, qizlarda menimcha taqlid kuchli bo'lgani bir tomondan juda yaxshi. Hozir menga armon, menga bir harakatlarimga katta kuch beradigan narsa bor. Bir tomondan dilimda og'riq bo'ladi. Nimaga bir hayotimizda adashuvda yurgan paytlarimiz, umuman adashayotgan qizlar bor payt, nega bir ko'zga ko'ringan to'g'ri ayol kishini qilish kerak? Iffatini saqlab, ilmini ham ummatiga, o'zini ahliga o'rgatish kerak, yurish kerak to'g'ri. Lekin baribir jamiyatni, ayollarni ham o'zgartira oladigan, ular qalbiga ilmga, Allohga mehrni uyg'otadigan, iffat hayo ko'tarilib ketayotgan bir zamonda yashayapmiz. O'sha narsalar chiroyli qisingdira oladigan, hatto onalarimizni tarbiyalash kerak bo'lgan paytda, endi ular yashadi, ularga biz o'rgata olmaymiz, boshqa narsa qila olmaymiz. Xudoga shukr, hammaning onasi o'ziga aziz, o'ziga chiroyli. Lekin ular ham davrida, endi ularni ham qoralab bo'lmaydi, o'shanday davrda yashadi, din qoralanib o'z ko'rilgan davrda yashadi. Bilmaydigan jihatlari bordir, chiroyli qilib ko'rsatadigan, mayli faqat diniy ilm bo'lmasin, boshqa ilmlarni chiroyli qilib ko'rsatadigan ayollarimiz yo'q. Ularga taqlid qilib, ular yo'ldan ketadigan bo'lsa kam, juda ham kam. Odinaxon Muhammad Sodiq bor bilganlarimdan. Ko'proq o'sha ayolni yo'li to'g'ri deb bilaman. Qolganlar ham bor endi, ba'zi ayollar. Lekin
bir qismga amal qilib bir qismga amal qilmasliklarini ko'rganda inson sal dil tomondan orqaga chekinadi insondan. Bu yo'li to'g'ri ekan deb buni sinolamiz, lekin bu tomoniga qarab sal inson o'sha insonga nisbatan fikr o'zgaradi. O'sha paytda aytib qo'yaman, o'shanday ayol bo'lsak o'sha narsani ko'rsatib bera oladigan, mashhurlikka intilish noto'g'ri narsa, lekin ilmni ko'rsatish kerakmi? Demak ko'rsatish kerak. O'zingizda qolib ketmasin. Yoyish kerakmi? Yoyish kerak. Shuning uchun ham ayollarimiz taqlid qilgani bir tomondan yaxshi, to'g'ri yo'lda taqlid bo'lsa endi bir dugonasini kiyimiga, dugonasini yurishiga qiziqib taqlid qilishi, u uni aytmoqchi emasman, lekin chiroyli taqlid qilib o'shanaqa qiladigan insonlar bo'lsa, ayollar ichida ham bo'lsa, mana shu aslida ummatni yarimi ayollar, ummatni ko'taradigan ham ayollar. Bir erkak kishi aqlsiz biroq bo'lsa, endi bor to'g'ri, uni ham anaqa tushunish kerak. Alloh taolo yaratgan inson endi xato kamchiliksiz bo'lmaydi, lekin ilmga muhabbatsiz insonlar ko'payib ketayotgan bir davrda bir ayol ilmli bo'lsa, soliha bo'lsa, bir erkakni o'zgartiradi. Bir erkak o'zgarsa, jamiyat o'zgaradi. Umuman farzandlarni o'zgartiradi o'sha ayol. Ilmga, taqvoga chaqiradi turmush o'rtog'ini. Bir zaifa holda dunyoni ayol aslida boshqarib turadi-da. O'shaning uchun ham kerak. Sal menga tegdi shu gapingiz, lekin u kerak. Baribir tan oladimi, tan olmaydimi erkak kishini hayotida, ayol kishini o'rni erkak kishi o'ylagandan da ziyoda ko'proq. Hamma tan olishi kerak bo'lgan narsasida erkak kishini hayotida ayol kishini o'rni shu qadar ziyoda. Shuning uchun ham ummatni chiroyli bo'lishini, ummatni hayoti go'zal bo'lishini o'sha taqlid o'rinli va kerak. Bir ahli ilm bo'lishi kerak ayollarda ham. O'shaning uchun ham balkim bizda kamroq bo'lgan edi, biz erkak ahli ilmlarga xos qilib yasharmiz. Ularni qilayotgan amallarini, chiroylilarini ko'rib havasda o'tayotganimiz bir og'riqli nuqta. Ayollarda yo'q, lekin shu savolingizga javob taqlid kerak. Mana men masalan o'sha Shayx Muhojis Muhammad Solihni butun hayotlariga, o'zlariga shu qadar havas qilaman. Bir kuni tushlarimga kirganda shu qadar xursand bo'lganman. Hali hayotda ko'rmasdan turib. Endi rahimahulloh joylari jannatdan bo'lsin, oxirat obod bo'lsin. O'shanday inson bo'lsak, o'sha insonni yo'lda bo'lsak ham bu juda katta narsa. Uning gaplari, o'sha gap uni unutmayman. Ilm faqat din emas. Dinsiz ilm ilm emas. O'shanday taqit kerak. Uzr, lekin ko'p gapirvordim. Sal tayib ketdi-da menga. Hecham, ko'p gapirmadingiz. Men rosti mazza qildim. Unda men bu o'zingiz aytgan gapingiz, ahli ilm ilmi bormi, ilmini ko'rsatsin dedingiz. Mana shu nimaga amal qiling. Ya'ni bizdan shu guruhdagilarga nisbatan sizni ilmingiz ancha yetarlicha, ya'ni o'g'il bolalar uchun ham, qizlar uchun ham sizda kerakli ilmlar, sizdan ibrat olish mumkin. Bu sizni maqtash emas. Bu shunchaki sizni da'vatga chaqiryapman. Ya'ni keling mana shu yerda ko'proq siz suhbatlarda, ya'ni postlar qoldiring, ma'lumotlar qoldiring. Yana sizga ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchiman. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhini otalari har bir ahli ilmdan o'g'li uchun duo olgan. Ya'ni masjidga namozga chiqsa, masjid imomiga duo qiling, o'g'lim ahli ilm, yaxshi ilmli inson bo'lsin deb duo olgan. O'sha ahli ilmni qo'llarini o'pib, xizmatlarini qilishga buyurgan o'g'illarini, ya'ni har qanaqangi ahli ilmni, har qanaqangi odamni oldida qanaqa odobda bo'lish kerakligini ko'proq ko'rsatib o'tirgan shayximizga otalar. Xuddi shunaqa farzandni tarbiya qilish sizga nasib etsin, hammamizga nasib qilsin. Barcha yaxshi niyatlaringizga yetsizdi tilab qolaman. Juda ham ajoyib suhbat bo'lyapti. Yana davom ettirsangiz ham men qarshi emasman. Agar qolganlar ham xo'p desa, agar fikrlaringiz bo'lsa, agar bo'lmasa qolganlar gapirishi mumkin. Rostda men yozib olyapman siz aytgan narsalarni. Bu maqtash emas, yana meni maqtayapman demang. Shunchaki sizni bu yerga kelib ko'proq suhbatlarda qatnashing yoki postlar qoldiring degan nimada aytayapman. Kimda qanaqa fikrlar bor yana? Munchapa fikr bildirasizmi?
mayli. Taqlid deb nima qilaylik? Buni biroz o'zgartiraylik. Ergashish deb nomlasak ham to'g'ri bo'ladi. Shu taqlidga uzr, gapingizni bo'ldim, aytay. Men taqlidni xuddi siz aytganday yaxshi ma'nosi bor, men ko'proq yomon ma'nosini ko'raman jamiyatimizda. Buni ham keys sifatida olaylik va bunga ham fikrlaringizni bildirib ketingizlar. Qizlarni nega aytdim? Ya'ni ayollara taqlid qilishadi ko'p hozir muammo, ko'p narsani yuklab tashlaydi deydi, ya'ni to'y qiladigan nimada. Ko'p aqliy ilmlar ham aytadi, erkaklar ayollarga hech narsani qo'ymanglar, o'zlaring olinglar to'yda nimalarini deydi. Ya'ni ayollar bir-biriga taqlid qilib to'yni hashamatli qiladi. Men mana shunikidan to'yni zo'r qilaman. Bu ma'nodagi taqlidni aytdim men. Ya'ni yana shunaqa taqlidlarni ko'rganman. Men matematikada tayyorlanardim repetitorda, o'sha birinchi kurs paytlarim. Keyin 1 yil tayyorlanib, 2-chi kursdan litseyda birinchi kursdan 2-chi kurs vaqtim matematikadan dars berardim. Guruhimda o'sha o'qituvchimga sars edim. Ya'ni ma'lum muddatda men ham o'zi pul olardim, o'qituvchilik qilardim. O'sha guruhda ko'rardim qizlarni taqlid qilishini-da. Ya'ni shunga shu ma'noda aytdim, yomon ma'noda ko'plar taqlid qiladi. Men ya'ni o'quvchilarimni nimasini bilardim. Xuddi shu ma'noda aytgandim. Ya'ni bunaqa yomon ma'nodagi taqlidlarni yo'qotish uchun nima qilishimiz kerak? Men shunga ham fikrlaringizni bildirib ketingizlar. Bormi kimda qanaqangidir fikrlar? Inson bilvosita va bevosita taqlid qiladi, o'sha ergashadi. Masalan, taqlid qilish, ergashish bu chaqaloq tug'ilgandan boshlanadi. Atrof muhitga, ota-onasiga, payg'ambarimiz aytganlar-ku, har bir bola sof fitrat ostida tug'iladi va ota-onasi uni yo yahudiy qiladi yo xristian. Ota-onasi hech qachon shuni qil demaydi, ota-onasini ko'rib, ota-onasiga taqlid qilib ergashib shu kuyga tushib qoladi. Insonni hozir siz aytibsiz-ku, shunaqa nimalar bid'at. Qana tushuntirish bo'lmaydi bu yerda, to'g'rimi? Bu ma'nodagi taqlid deb aytadik. Yomonroq ma'nodagi taqlid deb oling. Agar shunaqa demoqchi bo'lsangiz, mana bidat dedingiz-ku o'shanga. Mani fikrim, inson shu tug'ilgandan taqlid qilishni, chunki o'zidan o'zi bir yovvoyi odam. Sizlar gapiraveringlar. Ko'p qolganlarni eshitaylikunda. Inson kimgadir taqlid qilmaslikni umuman iloji yo'q menimcha. Hattoki payg'ambarimizga sahobalar taqlid qilishgan, payg'ambarimiz qilgan nimalarni qilishga, o'xshimdan o'sha sunnatlaridan chetga chiqmaslikka iloji boricha harakat qilishgan. Bizni ham musulmonligimiz uchun alhamdulillah payg'ambarimizning sunnatlarini bilib turib yoki bevosita bilvosita anchagina sunnatlarini hayotimizda tatbiq qilganmiz, qon qonimizga singdirganmiz. Menimcha har bir inson eng avvalambor payg'ambariga, sahobalarga, sahobiya ayollarga taqlid qilishi, ularga ergashishi lozim. Men fikrim shu. Qolganlar nima deydi? Qolganlarda ham fikr bormi? Xo'p, yana bitta case tashlayman. Xuddi mana shu, lekin yanada ichiga kirishimiz uchun aytaman. Insonda aql bor, iymon bor. Aql kuchli bo'lishi kerakmi, iymonimi insonning? Aqlli inson ko'proq. Aqlli inson. Ya aql dedingiz, keyin iymon dedingiz.
ma'no uchun bular вообще umuman bir biriga boshqa narsalarda iymonni qalb his qiladi, aql esa tasdiqlaydi. Tushuntirib berildimmi? Qolganlardan ham eshitdik bunda. Menimcha bu kishi Mahliyo Rustamovna edilar. İmon ila aqlan kuchli bo'lsin. İmon ila aqlan. Agar iloji bo'lsa, oramizda o'g'il bolalar yo'q. Yozib tashlagan postimni ham ko'rgan bo'lsalaringiz kerak. O'g'il bolalardan qo'rqmasdan 1 kilogramdan tilla so'rasalaringiz bo'ladi, qizlar. Bunga haqlaringiz bor, chunki ilmli bo'lyapsizlar, chunki ilm sifati buyuk. Shu fikringiz agar iloji bo'lsa gapirib aytsangiz yaxshi bo'lardi. Hozir qolganlar ko'ryaptimi, yo'qmi? Qolganlar uchun ham foydali bo'lardi. Buni yozib olib, nima yana tashlaymiz guruhga. Qolganlar ham eshitardi. Qani qolganlar aytdik, bunda aql bilan insonda aql ko'p bo'lishi kerakmi, iymonmi? Birinchi aqli bunga nima deysizlar? Birinchi aqli bo'lishi kerakmi, iymonimi? Bunga ham fikr bildiringizlar. Insonni o'sha kasalliklardan himoya qiladigan, asraydigan immuniteti bo'ladi. Iymon esa o'sha insonni gunohlardan, gunoh va ma'siyatlardan saqlovchi immuniteti, bu iymon hisoblanadi. Iymon aqlda ham, qalbda ham bo'lishi kerak, mani fikrim. Yana qanaqa qo'shimcha qilsa bo'ladi? Aqlda ham, qalbda ham iymonni o'z o'rni, o'z nimasi, mavqei, joyi. Demak, ikkalasi ham bo'lishi kerak, to'g'rimi? Bir insonni juda aqlli bo'lsa-yu, lekin iymoni bo'lmasa qanaqa bo'ladi? Uni qanaqa tasavvur qilishimiz mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Misollar keltira olasizmi? Yoki juda ham iymonli bo'lgan insonda aql bo'lmasa, bunga qanaqa nimalar bor? Mana shunaqa insonlar ham bormi? Rosa ham iymonli, lekin aqli yo'q. Aqlli emas. Rosa ham aqlli, lekin iymonli emas. Ya o aql bilan aqlning ham farqi borku, dunyoviy aql va diniy aql. Allohni borligini qalbimiz ila his qilamiz, aqlimiz ila tasdiqlaymiz. Bu ham iymonga kiradi. Jannat do'zax borligini masalan qalbimiz bilan his qila olamiz, lekin aqlimiz ila uni ko'ra olmaganimiz uchun buni aqlimiz rad etmaydi, shunchaki tasdiqlamaydi. Meni tushunishimcha hozir siz ko'p kitobsiz. Aqlim iymon ham bo'lish kerak demoqchisiz-da, to'g'rimi? Aqlni ichida iymon bo'ladi. Aqlni ichida iymon bo'ladimi? Buni qanday tushuntirib bera olasiz? Agar sizdan yoshroq kichkina bola kelib, aqlni ichida iymon bo'ladi desangiz, menimcha bu qiyin bo'ladi. Men yoshligida bir bola bo'lardi, u bola rosa ham qiziquvchan edi-da. So'rardi, ya'ni onajon, Xudo qayerda? U qayerda bo'ladi u? Misol uchun, u bola bilardi faqat Rossiya va dunyoda Rossiya va O'zbekiston degan davlat bor. Rossiya uchun adden boshqa xudo, O'zbekiston uchun adden boshqa xudo, ya'ni xudoni birligini yaxshi tasavvur qila olmardi. Onasidan faqat savolni berardi.
lekin bir kuni onasi juda ajoyib tushuntirib bergan, ya'ni xudo bittaligini, hamma uchun birligini. Aynan o'sha ona meni onam bo'ladi, menga tushuntirib bergandi. Siz ham bitta tushuntirib bering, bir yosh bola so'rayapti sizdan. Qanaq qilib o'sha aqlning ichida iymon yoki iymonning ichida aql hammaga taalluqli bo'lsin, bu menga juda ham qiziqda bu nima. Qolganlar uchun ham foydali bo'ladi inshaalloh. Misol keltirishni bilmaymanda. Ana javob bersiz bo'ladi. Qalbni ham, aqlni ham quvvatlanishiga quvvatlantiradigan bu iymon. Uchinchi nimasi yo'q, tuyg'u yo'q. Masalan, bitta tuyg'umiz aql bo'lsa, yana bitta tuyg'umiz qalb. Iymon umuman boshqa tashqari narsa, bu ikki aql va qalbdagidan boshqa tashqaridagi. Javob ber bo'ldingizmi yoki yana aytasizmi? Hozir nimaga misol keltirishni bilmayman, lekin hech narsa xayolimga kelmayapti. Ha, boshqalar nima qilsin? Javob bermoqchi bo'lganlar bor. Hurayat Umarovna eshitamiz sizni. Shuni savol bo'ldi. Men javob bersam maylimi dedingiz-ku? Aytibman, javob bermoqchiman. O'sha Alloh taolo iymon bilan aqlni farqlash kerak. Qo'limizdan avval bizni fitratimizga solgan. Iymon bilan tug'ilgan. Iymon zaif bo'lishi mumkin, kuchsiz bo'lishi mumkin, lekin iymon bor. Kim ishonmasa, Ziyoddin Mansurni Payg'ambarlar tarixi degan kitobi bor, o'shanda juda chiroyli qilib yozilgan iymon bu Alloh taolodan bizga berilgan ne'matki, u biz tug'ilmasimizdan bizni nima deydi? Kitobimiz yozilganda yozilgan yozug'imiz bizni iymonimiz bor. Butun dunyoning insonini hammasida iymon bor. Shuning uchun musulmon boshqa, mo'min boshqa deyilgani bilan musulmonda ham, mo'minda ham iymon bor deyiladi. Aql ustun, iymon kam degandek gap eshitdim. Nima desa bo'ladi? Bu ziddiy narsada. Xuddiki bankka borganda suv bor, lekin suvda banka ham bor degandek narsaday tuyulib qoldi menga. Bu noo'rin narsa. Undek bo'lmaydi. Iymonsiz odam ham rostdan aqlli bo'lishi mumkin, lekin aql degani nimani tushunishimizga bog'liq. Agar hammayam aql deganda faqatgina hayotda biron bir narsaga erishish, o'rin, o'sha narsalar yoki vaziyatdan kelib chiqib to'g'ri fikr bildirishlarni aql deb hisoblasa, shundagi bo'lishi mumkin. Lekin aql, ilm, ma'rifatga keladigan bo'lsak, iymonsiz aql menimcha jaholatdan boshqa narsa emasda. Inson iymoni bo'lsagina hayotda yo'lini ham to'g'ri topadi. Aql ham o'shanga qarab shakllanib boraveradi. Mana buni zid qilib hozir gapirishi mumkin. Inson gapini oxirigacha tasdiqlashi kerak, shuning uchun aytaman. Mana aytishim mumkin, musulmon bo'lmagan shaxslar ilm borasida bizdan yuksaklab ketyapti. Mana ularda iymon yo'q, lekin qilyapti deydi odamlarda. Birinchi savol beriladi. O'shanda javob berish kerak. Biz ikkita ne'matdan ham to'g'ri foydalanmaganimiz uchun ulardan orqada qolib ketyapmiz. Agar biz o'sha ikkita ne'matdan ham chiroyli foydalanganimizda edi, biz orqada qolmasdik deb javob bersak bo'ladi. Chunki ular iymon degan narsani tushunmasligi mumkin. Ularning ham musulmoni bor, ularning ham yahudiy bo'lishi mumkin, boshqa xristianlik dinida bo'lishi mumkin, lekin ularning ham Allohga ishonadigan bor. Aslida Shayx Muhammad Ismoil Solihning Islom tarixi kitoblarini birinchi boshlanish jumlasida yozilgan chiroyli jumla bor: har qanday inson, har qanday musulmon bo'lishi kerak bu narsani. Qalbida Allohga iymoni bor, ya'ni Allohga bo'lgan ishonchi bor insonning barchasi musulmondir deyilgan.
olam odam din va ilmda ham iymon kitoblarini o'zida ham yozilgan har qanday din asli birdir, negiz birdir. Har qanday din tavhid dinidir, ya'ni Allohning yagona va birligiga ishonish dinidir deyilgan. Siz namozingiz ularning dinida bo'lmasligi ularni dinsiz yoki iymonsizligini isbotlamaydi. Shunday ekan ularning ham ichida iymonlari bor. Umuman Allohga ishonmasdan turib ham shu qadar ko'p bo'lib biron narsa ixtiro qilayotgan insonlarni ham ko'ramiz. Bor. O'sha paytda endi siz aytayotgan narsa yuzaga keladi. Aql ustun, iymon kam degandek. Kimda emas. U qilayotgan narsasi uni Alloh taolo ixtiyor qilganki, o'sha inson yaratish kerakligi uchun ham o'sha inson yaratyapti, o'sha inson qilyapti. O'sha ilmni Alloh beryapti. Chunki unga Alloh taolo hidoyatni kechroq berishni istagan bo'ladi. O'sha ilmni orqasidan borib, keyin musulmon bo'lgan, islomni qabul qilgan insonlar kammi? O'shanday bo'ladi. Lekin Alloh o'shani shuni berayotgan bo'ladi. Biz faqatgina bitta tomonni ushlab olamizda, Allohga ishonmasak ham shuncha narsa qildi. Alloh demak, unga ishonishimizga qarab bermasgan ne'matni deymiz. Yo'q, Alloh unga bizni har qachon aytiladi-ku, gunohni qayerda qaytsang ham Alloh sevaveradi degandek, har qachon o'ziga qaytishimizni kutadi va qaytishimizni istaydi. Faqatgina biz o'sha narsani noto'g'ri talqin qilamiz. Shuning uchun ham xayolimizda hamma narsadan ko'ra aql, ilm, fan umuman o'shalar yuksak bo'lishi kerak. O'shalarga erishsakgina iymonni ne'matini topamiz deb o'ylaymiz. Aksincha iymon ne'matini topsak, ilmni zavqini, ilmni bir bizga beradigan mehrini, aslida ilm insonga mehr beradi-da, ilm olishdagi bir muhabbatni, bir saodatni topa olamiz deb o'ylayman. Agar iymon bo'lmasa, insonda hayotida bir go'zallik bo'lmasa-da, Tohir Malik o'sha gaplari juda ham yoqadi menga. Nimani yo'qotishdan qo'rqasan desa, ota-onam deydi. Ota-ona ham o'tkuvchi. Boyligim deydi, boylik juda ham o'tkinchi. Bugun ham ketishi mumkin. Ham boshqa-boshqa narsalari aytadi. Lekin hamma ketadigan narsa, lekin hech iymonim demaydi. Aslida iymonsiz hayot juda bir shirkin hayot deb degan jumlalar keltirar orasidan ham iymonsiz hayot hech kimga ravo ko'rib bo'lmaydigan hayotda. Nazarimda, meni fikrim shu savolga javob. Menimcha zo'r javob bo'ldi men uchun. Bu savolga endi qaytmasam ham kerak. Avvalan bu savolni berganman guruhga. Lekin yana qayta berdim. Endi qaytmasam kerak. Bu savolni yana qayta berganimni sababi bu savolni yozma ko'rinishda ham post qilib yozganimda shunaqa bo'lgandi. Agar aql bo'lmasa iymon bo'lmaydi insonda deb yozgan javoblar ham bor edi. Aynan bu guruhdanmidi yoki ingliz tili guruhimizdanmidi yoki super miyadanmidi buni bilmayman. O'shani yozdim. Agar insonda deyishdi aql bo'lmasa iymon bo'lmaydi dedilar-da, shunga men o'ylanib qolgandim. Keyin yana qayta berdim. Yaxshi javob bo'ldi. Qolganlarda ham biror bir fikrlar bormi? Mayli, men yana bitta case aytsam hamma uchun, menimcha hech kimga fikr bo'lmasa. Biz qalb deymiz-ku, qalb asli o'zi qayerda bo'ladi u? Buni qanday bilsak bo'ladi uni qalbni joyini? U miyada bo'ladi desa, buni men tasavvur qila olmayapman. Hech yurakda bo'ladi desa, buni ham tasavvur qila olmayapman. Menimcha o'zingiz birinchi bo'lasiz yana. Bunga fizik javob.
aqlingiz qayerdaligini bilmaganingizga qalbingiz qayerdaligini bilmaysiz. Lekin bizga yaratilishimizda o'sha narsa singdirilgan. Qalbimiz yuragimizda borki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yuraklaridan o'sha qalbidagi zohirini olish uchun yuraklarini yorganlar. Bilasiz buni? Bu voqea sadar voqeasi deyiladi, ya'ni yurak yarani ochib qalblaridan yomonliklarni, gunoh, bid'atlarni umuman yuvib pokiza qilganlar. Xuddi shunday biz yuragimiz a'zo, u faqat qon haydaydi. Nima deyishni to'qiyman davolashda. İnsanlar kasal ekanlar ham aslida qalbdan kelib chiqishiga ko'p guvoh bo'lganman. Yangi usulni yaratishni xohlayman hayotimda. Tibbiyot faqat a'zolar bilan bog'liq emas-da, yoki nerv bilan bog'liq emas. Qalb bilan ko'proq bog'liq. Qalb sog'lom bo'lsa, inson sog'lom bo'ladi aslida. Mayli, bu men rejalarim ko'chib ketdim, anaqa. Ya'ni qalb yurakda bo'ladi, chunki o'sha voqeadan ham bilsak bo'ladi, qalblarini borib o'sha narsani qilgan. Sababki yurak qon haydaydigan a'zo, u organ, u ishlaydi, u faqat uni o'zini ishlaydigan mexanizm bor, gemodinamika qonuni bor, o'sha qonunga bog'liq holda ishlab beradi, boshqa narsa qilib bermaydi. Lekin uni ichida qalb borki, qalb hamma narsa qilib beradi. Aql sizga aytayotgan narsani qalb boshqacha qiladi. Qalb aytayotgan narsani aql boshqacha qilishi mumkin yoki ikkalasi uyg'unishishi mumkin. Bu qalbni qanchalik darajada pokligiga bog'liq. Hamma alkimiyagar o'qigan, to'g'risi endi hamma bir alkimiyagar ko'ka ko'tarsa oddiy asar hisoblayman, chunki bizni tasavvuf olimlarimiz, hazratni o'zi, umuman boshqa insonlar yozgan kitoblari o'zidan hayotda nima qilish kerakligi, qanday yashash kerakligi, maqsad topish, o'sha Santiago izlaganday yo'l izlab, asli yo'l oxirida nimani topishga harakat qilayotganini bilish ko'rsatib beradigan asarlarimiz ko'p. Shuning uchun ham o'qishga yaxshi asar, juda bir ko'kka ko'taradigan asar emas, lekin o'shanda ham yozilgan narsa bor. U aslida Qur'oni Karimda ham yozilgan. Ya'ni Alloh qalblarini ko'rguvchi. Qalbimiz Allohni amri bilan biz yaralmasimizdan oldin yaratilib bo'lingandi. Faqat ma'lum vaqtlarda bizga imkon beriladi taqdirimizni o'zgartirishga. O'shanda kim nimani tanlashini o'zi hal qiladi. Lekin shuning uchun ham jazo yoki mukofotni shunga qarab olamiz. Xuddi shunday ekan qalbimiz yuragimizda bo'ladi. U olamdan yaratilgan qalb bir javohir, katta bir narsa. U agar Alloh bilan bog'langan bo'lsa bizga har doim rost aytadi. Bizni har doim asraydi. Lekin biz o'zimiz hayotni yo'llarida har xil narsalarni tanlab, har xil narsalarga ketib qalbimizni unutamiz, u bizga keyin gapirmay qo'yadi. A u gapirgan gap esa keyin shayton kirib qolgandan keyin shaytoniy gaplar gapiradi, keyin qalb allaydi, aql ustun degan narsalar chiqib ketadi. Aslida qalb Alloh tomonidan yaratilgan narsa, hech qachon Alloh aldamagandek qalb ham aldamaydi agar u pok bo'lsa. Keyin bunga yana bir qo'shimcha qilmoqchiman. Payg'ambarimiz insonni jismida shunday bir parcha go'sht borki, u buzilsa butun jism buziladi. Va o'sha bir parcha go'sht sog'lom bo'lsa butun jism sog'lom bo'ladi. Bu qalbdir, deb marhamat qilganlar. Demak, bir parcha go'sht bu menimcha qalb, yurak. Chindan ham.
Çünkü bir cizge bir parça güç deyip tarif vermeyeyle kalıpke. Bana koşumsun şu. Rahmat kattakon. Chat 1 soat 20 minut bo'pti. Menimcha tugatamiz agar qarshi bo'lmasalaringiz yoki sizlarda ham case bo'lsa, biror bir fikrlarini fikr almashmoqchi bo'lsalaringiz, aytishlaringiz mumkin, davom ettiramiz. Agar bo'lmasa tugatamiz. Biror bir case'lar yoki mavzular bormi gaplashiladigan? Men de sağ olun. Ben de sağ olayım. Hadi. O sen her sana kop et yapmaz. Bu nakma kayar eder tüketişten mi kalbi nazar? Tüketiş gerek. Bu yakın insanların ikisi ben sadar böyle etkenlerse bu se. O şey buram bırak. Rişte deyimiz. Umumun o geldi. Rişte emmez belki. Umumun üçte hem bir siz için kadar iyi narsa bulsayı o sen arsaniyem ağır ağır sağol. Şimdi kim kendi düşünüldü? Benim şuna ağırlar koyu sağoldu. O şey günahlıge uçun dokuz etken bu zengiz. Alikin siz bilib turibsiz, to'g'ri qilyapsiz, lekin o kishining u insonni dili og'riydi. U sizni yaqiningiz, u sizni jigaringiz bo'lishi mumkin. Nima qilgan bo'lardi? Daringiz, masalan, bu shaxsiy savol emas, bu ya'ni men mana shunday qilardim deganda emas, ilm yo'li bilan javob kutardim. Ya'ni yana bir narsa borki, bende Allah'ın rahmetinden umid uzuşu gerekmez. Şunu yücünem. Belki o şey nersene günah doğru. Lakin günahı kebire emeslik yücünem. Ya karen var o yom ağabeyi ikisi oldu. Ben günah doğru atış gerekiyor hakan ya günahına. Ovoz siz eshitilmay qoldi. Menimcha aloqalar uzilib qoldi. Gelişlerini kutlamaz benim için. İnternetler uzunluk kaldılar şekilde hazır biraz kutlamaz. İnternetleri yaxşı buluşu bilen sağolların ahir yetkisi. O spikerlerimiz ne temiz yine. Uzur anlaka it var benim efendim uzunluk kaldı. İştileriniz mi? Günahını toxtatış gerek yok degen şeyde kop gitti. Bir yok ne istemeye kaldım ben. Bana o şu nerse yani bir kalp dursa günah dursa numara ne tanış gerek? Bana bu doğru günahını toxtatış Allah da manıyor. Lekin bir kalp neyi buzuluşuyam? Kalp Allah'ını uyur ki. Uyum bir sertenet. Numara kıyam bulabiliyorsun. Shaxsiy hayotda mana bunday qilardim degan javob emas. Mana bu hadisda yoki mana bu unda bunday men o'zim topa olmaganim uchun javobni. O'sha narsa meni mutassil qiynayotgani uchun so'rayapman. Javob bersam maylimi yoki davom ettirasizmi ovozingiz yoki yana uzilib qoldimi?
Menimcha hozir bitta gunoh ish turibdi. Uni agar qilishdan to'xtasangiz, bitta qalb, ko'ngil og'rishi kerak. Agar to'xtamasangiz, bu gunoh davom etishi kerak. Shunaqa ma'nodagi savolda, to'g'rimi? Juda ham institutda men 1-yil Surxondaryoga topshirganman va o'sha yoqqa kirganman o'qishga. O'zim Samarqandliman, lekin Surxondaryoda 1 yil o'qiganman. Uydagilarim perevod olib kel degani uchun perevod olib kelganman. O'sha vaqtda men bilgan voqeamni aytay, bitta qiz bola bor edi. U qiz ya'ni menga aytdiki, maslahat qildiki, Ilhom hijob olamoqchiman, lekin bunga onam qarshilik qilyapti, otam qarshilik qilyapti, bunga nima deysiz dedi. Men hech narsa deya olmadim. Ertaga javobini aytay dedim, keyin srazi nimaga yozdim domlalarga, qaysi domlaga yozganimni aytmay, u kishiga yozdimu so'radim. Shunaqa voqea bo'lyapti, kursdoshim bor, u shunaqa deyapti deganimda, u kishi aytdiki, ya'ni bu ro'molsiz yurish ham, avratini ko'rsatib yurish ham aslida bitta gunoh. U kishi aytdiki, ya'ni deydi, xoliqqa, ya'ni Xudoga ma'siyat bo'ladigan joyda, Xudoga gunoh bo'ladigan joyda bandaga, qullarga itoat qilinmaydi degan ma'nodagi gapni aytdilar. Ya'ni ro'molni urursin, ota-ona gunohga buyursa faqat qilmaslik kerak, boshqa hamma ishini qilish kerak deb aytdi. Ya'ni qiz ota-onaga qarshilik qilsa, bu yerda ota-onani qalbi og'riydi. Lekin buni men aslida hadismi yoki bu Qur'onda kelgan nimami, buni aniq men bilmayman rosti. Bilmaganimni bilmayman deyman. Buni bilmayman, lekin mana shu ma'nodagi gapni eshitganman. Bu kishi buni yoki hadis degandilar yoki Qur'ondagi nima dedilarmi? U aniq esimda yo'q, lekin shu ma'nodagi asl ma'nosini aytay. Xudoga gunoh bo'ladigan joyda bandalarga, qullarga bo'ysinilmaydi. Xudoga nisbatan gunoh bo'lyaptimi, sen uni qilma. Otang aytadimi, ustozing aytadimi, boshqasi aytadimi, to'xta. Yoki qalbing aytadimi, Xudoga nisbatan gunoh bo'lib ketyaptimi, to'xtaysan va nimani qilasan. Ya'ni bu yerda og'ir bu ham ota-onani qalbi og'rishi ham. Lekin Xudoga nisbatan nima bo'lmasligi kerak. Aslida mana bu aqliy ilmda aytgan gapi bo'yicha. Mening javobim shu. Allohga nisbatan agar gunoh bo'ladimi, majbursiz ketishga, bu uchun ham albatta mukofot olasiz. Agar umuman qalbi og'rishini xohlamasangiz, og'ir vaziyatda bo'lsangiz, faqatgina duo qilish qo'lingizdan keladi. Biz agar olamga nur sochgan oyni kinosini yoki Umar ibn Xattobning kinosini ko'rgan bo'lsak, nima qiladiki, o'sha davrdagi otalari, ya'ni jahiliyat davrida otalari o'g'illari musulmon bo'lishini tasavvur qila olmaydi. Ya'ni aytadiki, sen yuzingni tuproqqa qo'yib namoz o'qiysanmi deydi. Undan o'zimizni dinga qayt, o'zimizni haykalcharimizga, olihalarimizga deydi, nima qilgin, ibodat qilgin. U dinga kirmagin, Muhammad sallallohu alayhi vasallamni diniga kirmagin deydi. Ya'ni ular nima qiladi? Otajon, ya'ni o'sha sizni qalbingiz og'rishi mumkin, shu ma'nodagi gaplarni aytadi. Men sizga itoat qila olmayman bu yerda. Sizni hurmat qilishim, sizni xizmatingizda qolishim, sizga yaxshilik qilishim buyurilgan. Deydi-yu, otalarini g'oyibona duo qiladilar. O'sha dinga kirishi uchun xohlaydilar. Xuddi biz ham agar rostdan qalbi og'rimasligini xohlamasak, Allohga duo qilishimiz kerak. Alloh juda ham vaziyatlarni to'g'ri-to'g'rilaydigan ssenariy deydi-ku, kinolar bo'ladi, bu kinoni olishdan oldin ssenariy yoziladi. Mana shunaqa, mana shunaqa, mana shunaqa, mana shunaqa bo'ladi. Oxirida tugashi mana shu yaxshilik bilan tugaydi deb. Alloh u odamlar yozgan ssenariydan ko'ra yaxshiroq ssenariy yozuvchi. Biz duo qilib so'rasak, Allohim shunday to'g'irlaginki, senga ham gunoh bo'lmasin, uni ham qalbi og'rimasin deb duo qilib har namozda, yurgan vaqtimizda yoki biror bir tafakkur qilib, har bir insonda bo'lsa kerak. Bir kunda bir marta o'tirib,
tafakkur qilib Allohning rizqlarini, Allohning bergan ne'matlarini o'tirib tafakkur qilib ko'rsa kerak. Oramizda hammada bunaqa nima bo'lsa kerak. Yoki kitob o'qiganda yoki o'ziga bir qarab qanday murakkab yaratilganman, Alloh meni qanday yaratgan deb tafakkur qilib ko'rib bilsa, agar buni meni fikrimcha shu duo qilish kerak, lekin gunohdan to'xtashlik kerak va Allohga duo qilib so'rash kerak. Allohim shunday to'g'rilaginki men bu gunohni ham qilmay va uni ham qalbi og'rimasin deb. Lekin qalb ko'ngil sindirish juda ham yomon. Agar Yunus Imronni kinosini kim ko'rgan bo'lsa, o'shanda Toptiq Imroh hazratlari aytadi, qalb sindirmagin deydi-ku, zo'r nima qilib aytgan. Xuddi shunaqa bu ham. Meni fikrlarim shu, agar yaxshi javob berolmagan bo'lsam bunga uzr so'rayman. Qolganlarni ham eshitamiz agar gapirsalar. Nimaga chatga yozishibdi? Yo'ldan ozorni olib tashlash iymondan hisoblansa, fikr va qalbdagi ozorni ketkazish haqida nima deyishimiz mumkin? Bunga nima deysiz? Nima? Bu endi jannatni badallay narsada. Bu iymon kitobini o'qib chiqqanlar bo'lsa, birinchisida aytiladi, iymon o'zi 60 yoki 70 shubadan iborat. Uning eng kichigi yo'ldagi narsani olib tashlashdir degan. Iymonni eng kichigi yo'ldagi narsani olib tashlash bo'lsa, bir kishini qalbida yoki fikrida bir nosog'lomlik yoki bir buzuqlik umuman olganda ikkilanish holati bo'lib turgan bo'lsa, uni bir yo'llab qo'yish Alloh yo'liga yoki umuman olganda to'g'ri yo'lga boshlab qo'yish jannatning bir badali bo'ladi meni nazarimda. Chunki baribir hayotda inson eng muhimi yo'l topishida. Inson bu hayotga yo'lni topish uchun ham kelgan aslida. Allohni rozi qilish va o'sha yo'lni, rozi qilish yo'lini topish. Allohni rozi qilish yo'li bitta emas, ya'ni bir xil bittagina yo'l emaski. Hammaga har xil yo'l berilgan. Agar bitta yo'l bo'lganda o'sha yo'lni allaqachon topishgan va o'sha yo'ldan hamma birday yurgan bo'lardi. Hammani o'zini yo'li bor, hammani o'zini Allohni rozi qilish uslubi bor. Kim uchundir bir ilmni bir tomonida, kim uchundir boshqa bir ilmni tomonida, kim uchundir oilani boshqa yo'lida rozi qilish yozilgan, kimdir o'sha orqali yo'l topadi. Ama uzun yol tapışı gerek bugün hayatta kemadır. Hayatı gibi bir nur dayı kılıp onun hayatını uzgertiradigen bir söz aytış. Onun hayatını uzgertiradigen bir çırayla amalingiz orqali korsatış uşan artan bu min nazarımdır. Aslında cennet bir badali boladı. Ama yem nasip olsun kemadır hayatını yakış tamangı uzgertir uçup oluş ki sababçı buluş. Siz uzgertirmeyiz Allah'tan bu. Siz aytatgan sözünüz ama Allah'tan Allah aytmagende lap kumarlatmedigen bayramdir hayotini o'zgartirishga qodir emasmiz. Faqat sababchimiz biz. O'sha sabab qilib bera olsak, o'sha narsaga yordam bera oladigan bir banda bo'lsak, endi meni nazarimda hammani havas qiladigan narsasi, hammani orzusidagi narsa bo'lsa kerak baribir. Evet, bu iqtibos sifatida edi deb yozibdilar. Shundoqam iqtibos sifatida bo'lsa ham yaxshi fikrlaringiz uchun rahmat. Yana sizda ham keyslar yoki fikr almashishimiz kerak bo'lgan nimalar bormi? O'zingizga savol bo'lmasa menda qolmadi lekin. Menda bitta bor. Bu menimcha aytay. Hozir ahli ilmlar ko'paygan, ular media sohasida bor. Ya'ni YouTube'ga kirsa YouTube'dan, Telegram'ga kirsa Telegram'dan biror bir ahli ilmni yoki muvaffaqiyatga erishgan insonni topa oladi.
talabalar ko'p bilamiz biz talabalarni ular nima qilishadi? O'qishmaydi institutda. İnstitutda ayıplaşadı. Yani o'qituvchi yaxshi dars o'tmaydi, yaxshi nimani qilmaydi deydi. Yani yoqmaydi ularni nima qilishlari. İnstitutda xullas sessiya kelmaguncha o'qimaydi. Bunu bilmadim qaysi institutda qanaqa. Men xato aytayotgan bo'lishim mumkin. Ba'zi tibbiyot sohasida umuman bunaqa muammo yo'qdir, lekin bizda iqtisod yo'nalishida bunaqa muammo bor edi. Men buni bilaman, anglab o'zimda ham o'tgan, chunki aytadiki, Dorinbek Turdiyev ham aytadi, sessiyagacha umuman o'qimaydi, sessiya kelgan vaqtda o'qib ketadi deydi. Xuddi shunaqa sessiya vaqti o'qib ketadi. Mana shular, ya'ni men bilaman iqtisod sohasida o'qiydi, lekin iqtisodchi bo'lib biror-bir o'sha iqtisod yo'nalishida ishlashni xohlamaydi. Bular o'zini kasbini qanaqaligini bilmaydi, lekin iqtisod sohasida o'qiydi, kontrakt to'laydi, shu umrini shu nimada o'tkazadi. Lekin aslida iqtisod sohasi, misol uchun men iqtisodchi bo'lsam, iqtisod menga farz bo'ldi. Menga farz kabidir, men iqtisodni o'rganishim va yaxshi iqtisodchi bo'lishim menga farz bo'ldi. Men iqtisodni o'rganishim kerak, o'qish qanaqa bo'lsa ham. Bu men uchun farz qilindi. Ya'ni buni anglab yetish uchun hamma nima qilishimiz kerak? Biz biror-bir sababchi bo'la olamizmi? Hamma o'zini kasbini yaxshi tanlash uchun. O'zbekistonda shunaqa narsa borki, har bir institutga kiradigan student, ya'ni abituriyent deylik, bu 2 yil qolganda, institutga 2 yil qolganda, topshirish 2 yil qolganda biror-bir yaxshi o'quv markazi topadi, o'sha yerga borib o'qishni tayyorgarlik ko'radi, institutga kiradi, bo'ldi shu. Ko'p holatlarda mana shu holat kuzatilyapti, lekin boshdan boshlab tarbiyalanib kelinmaydi. Buni yo'qotish uchun nima qilish kerak? Menimcha o'zingiz javob berasiz. Qo'yinlar jimku gapirmayapti, yozishyapti faqat. Eng yomon narsada bizga mana buni singdirib qo'ygan. Ishga kirsa hayot o'zgaradiganday. Shu ko'pchilikda shunaqa. Umuman ishga kirsa bo'ldi. Bu chiroyli bo'ldi-da. Qizlarga ham, bolalarga ham shunaqa. Men hayron bo'ladigan narsa o'sha narsada bizni jamiyatimizda ayollarning o'rni pastlashib qolganda. Faqat ayollar uchun ko'proq o'tkinchi narsalar qiziqroq, o'tkinchi narsalar bir yaxshilik olib keladigandek tuyuladimi, tushunmayman. O'rgatishmaydi. Farzandlariga o'rgatadigan odamlar kamayib ketgan. Bolam, institut bu seni hayotingda o'zingni orzularing tomon, hayotingda bajarishing kerak bo'lgan ishlarni qilishingda bitta qadam, xolos. Bu qadam sen unga erishganing uchun xursand bo'lishing ham yoki erisha olmasang xafa bo'lishing ham shart emas. Sen unga erish, o'sha qadamni bosib o't, yana yangi qadam keladi. Lekin u shunchaki qadam, u maqsad emas. Yoki hayotning eng oxiri emas deb o'rgatish kerak-da. Hozir unday emas. Yoki ma'lum bir o'qituvchi o'shanday o'rgatmaydi. Ishga kirsang, ko'p hatto o'qituvchi insonlardan o'sha narsani eshitganda men achinib qo'yaman. Jamiyatni bir bo'shliqlari ko'payishiga xizmat qilayotgan inson bo'layotgan uchun o'sha o'qituvchiga. Ishga kirsang dedi, hozir kamroq uxlab, yaxshilab tayyorlan, ishga kirsang. O'z ko'zim bilan ko'rganman, o'zim o'shanday insonlarni o'qib chiqqanman ham. Ishga kirsang, mazax uxlaysan. Yoki anaqa. Aytishadi, umuman anaqa bo'ladi. Ishga kirsang bo'ldi, qolgani bayram degandek o'rgatishadi. Lekin hech kim aytmaydi, bu institutda o'sha narsani qilib bo'lsang, o'sha narsaga kirganingdan keyin endi boshlanadi aslida hayot deb o'rgatilmaydi. Xuddi siz aytgandek,
ilm qaysi sohada bo'lsin, qanday ilm bo'lsin, u bir insonga farzi ayinday bo'lishi kerak-da. O'sha sohani Alloh o'sha sohada bo'lishi kerakligi uchun ham o'sha insonga berdi. İnsan öyleş gerek bu arzular, bu fikir menge kayırdan geledim. Hemen narsa rahmani bulmagende, hemen narsa şeytaniyem bulmaydı ki. Şeytan bermagen bu arada bazı narsalar. O düşünüyorken o şey narsana koynumge Allah saptı mı? Allah bana şu çöge yetkizdi mi? Bana şu narsana kılışım gerek degen narsa buluş gerek. Lekin afsus bizde kopçegimizde bu narsa yok. İlim, ilim, ilim degen bilen ilimden juda orqalab yetayotgan ummatmiz. Ilm bizdan, biz ilmdan xafa ummatmiz. Bizga xafalik, dangasaligimizdan xuddi bizga ilm kelib qolish kerak deb biz ilmdan xafa bo'lamiz. Shuncha o'qisam bermayapti degandek. Ilm esa nega meni olmayapti deb xafa. Lekin siz aytganday hech kimda yo'q. Men mana shu sohaga kirdim. Ma'lum muddat mana shu narsalardan o'zimni cheklab, mana shu narsalarni qilmasdan faqat o'sha sohadan ketib, o'sha amalni qilsam, mana shu yo'lda yursam, ertan Allohdan so'raladigan kunimda shu kasb senga kasb qilib berdim, shu narsani ham moddiy ta'minotingga bir sabab chiqib berdim, ham seni bir meni Aziz üzülüp kaldı yine. İnternetlere yaxshiymas, shekilli biroz kutaylik keladilar hozir. Ko'p bu holat kuzatildi, internetlari yaxshi emasligi. Buni to'g'ri tushunamiz, bu kishiga bog'liq emas internet. İnternet yaxshi bo'lishligi bizni kesalib, xudo xohlasa davom ettiradilar. Rusiyam ko'p qolib ketdilar menimcha. Qolganlarning fikrini eshitib turaylik, kelgunlarcha keyin qolib ketgan joylaridan davom ettirsalar aytamiz qolib ketgan joyini. Qolganlarda qanaqa fikr bor bu keysga hozir aytilganga? Nisopa Mirjalol bizning kursdoshimiz bu. Latofat Bozorova, QR fikrlaringiz bo'lsa aytingizlar, kelgunlaricha jim turmaylik, biror suhbat qilib turaylik. Ilhom, zo'rmiz, charchamasmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum, xayrli kech, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat, o'zingiz bayramlar bilan o'tgan. O'zingizga ham. Bu hozir menimcha maqsad qo'yilgan hammada. Men shuni iqtisodchi bo'laman degan, masalan, men o'zimda maqsad bor. O'sha maqsadga erishish uchun qanday yo'llar borligi menga qorong'uda, to'g'rimi? O'rganishim kerak. O'sha maqsadni aniqlashtiradigan biron bir narsa bo'lish kerak deb o'ylaymanda. Och beradigan domlalarimiz ko'rgan, qaysi yo'lni bosib o'tgan bo'lsa, o'sha narsani o'rgansang o'sha joyda asqotadi degan narsalarni aytib o'tish kerak. Menimcha shunday deb o'ylaymanda, maqsadimizni yoritib olmayapmiz-da. O'shaning uchun ko'plar tashlab ketyapti-da. Shunaqa menimcha ham. Men o'zim ikkilanib qoldim. Iqtisodga o'qishim kerak.
Gapirasizmi Mirjalol? Yo, gapirmayman, gapirmayman, eshit. İqtisodga o'qishga kirganman. Meni kasbim, yo'nalishim iqtisod, ya'ni men qanaqa iqtisodchi bo'lib chiqaman, o'qimasam agar dedim-u, o'sha fanlarni qidira boshladim. O'qituvchilardan ham so'rab ko'rdim men. Hozir bitta yaxshi narsani eshitdim Hurriyat Umarovadan, hozir aytdilar. 70% ilm nimaga o'qituvchiga bog'liq emas dedilar. Ya'ni ilm oladigan odamni o'ziga bog'liq dedi. Ya'ni biz u yo'lni topishimiz uchun o'zimizga izlanishimiz kerak. Ya'ni biz bir qadam qo'ysak ilmga qarab, ilmni Alloh taolo beradi. İlim hammasi Alloh taolaniki. Hech kimdan, odamlardan, ya'ni biz kutadigan o'qituvchilardan ham ola olmasligimiz mumkin. Ya'ni biz ilmga qarab bir qadam tashlab bismillah deb bir qadam tashladikmi? Alloh uchun deb. Demak, Alloh uchun deganimizdan keyin mening fikrimda bu. Biz uchun Alloh ham 10 ta qadam tashlaydi. Buni isbotini men ko'rdim. Ya'ni o'zimga fird qilib oldim, ya'ni kunlik planim qildim. Iqtisod sohasi bo'yicha har kuni YouTube'ga kiraman. Kitob o'qiyman, ma'lumot qidiraman dedim, maqolalar o'qiyman dedim. Agar bilsangiz, iqtisodchilar kitob yozmaydi, kamdan kam kitob yozadi. Chunki bugun dollarda olaylik, dollar 100 dollarimiz 1 million 90 ming bo'lgan bo'lsa, bundan 2 haftacha oldin hozir ko'tarilib ketgan. Ya'ni bunga bog'lab kitob yozish kerak bo'ladi iqtisodchi. Kitob yoza olmaydi, o'shaning uchun maqola yozadi. Kitob yozish mumkin 5 yillik qilib yoki 10 yillik qilib. O'shaning uchun men bularni bilib oldim, ya'ni iqtisodga oid nimalarni, maqolalarni o'qishni kirishdim, maqolalarni qidirib ko'raman. Ya'ni siz ham rostdan iqtisodchi bo'laman desiz, internetga kiring, qidiring, o'zingizga bitta yaxshi sherik toping, o'sha sherik bilan nima qilib ketsangiz bo'ladi. Menda sherik yo'q, agar birga iqtisod bo'yicha shug'ullanamiz, savol-javob qilaman desiz, men o'zim o'qiyotgan kitoblarni, o'zim kuzatayotgan O'zbekistondagi eng mashhur iqtisodchi Behzod Hoshimov deydilar-ku, o'sha kishi haqidagi ma'lumotlarni, kishining intervyularini beraman, birga kuzatib ketaveramiz, birga bellashuv qilib, yaxshi nimadagi. Bo'lar, yaxshi, yaxshi taklif bo'ldi. Bog'lanamiz unda siz bilan. Xuddi bu maqsadim nimada? Siz aytgandek, xuddiki abituriyentlarda ham bo'lyapti. Asl maqsad bor. Hurriyat opa aytdilar, ya'ni bitta cho'qqi bor. Bu cho'qqiga chiqish abituriyentlar uchun, ya'ni o'qishga kirdi, bo'ldi, cho'qqiga chiqdim deydi, lekin aslida u cho'qqiga chiqmagan bo'ladi. Cho'qqiga chiqdim deb o'ylaydi. Bitta vosita ekanligini bilmaydi-da. Hurriyat opa, fikrlaringizni davom ettirsangiz bo'ladi. Sizda aloqa uzilib qolganiga biz o'zimiz davom ettirib turgandik, biroz jim bo'lib qoldik, shunga jim bo'lmasdan davom ettiraylik deb. Kichkinami? Men opa demaydi. Bilmadim qanaqa nima qilishga. Hurriyat teng bo'ldi. Xo'p. Aytganim menimcha aytib bo'ldim. Rostdan. Eng muhim narsa ham hayotda ilmda, rostdan aytganimiz. O'zi nima uchun kelganmiz? Yo'l topish uchun kelgan ekanmiz. Yo'l nima bilan topamiz? Bilmagan narsalarni bilish bilan topamiz. Bilmagan narsalarni qanday bilamiz? Ilmni izlab topamiz. Ilm yo'li bir katta qiyinchilik, mashaqqat yo'l, lekin oxiri rohat yo'l ekan. O'shanga harakat qilaverish kerak, Alloh beradi. Qiynalamiz, to'g'ri. Yoqmay ketadi ba'zan. Ba'zan menga emas ekan deymiz. Lekin namozni ham o'zimiz uchun o'qiymiz-da. Namozda o'lish kimdir orzusi bo'lishi mumkin, lekin namoz o'zimiz uchun o'qiymiz. Ilmni faqat o'zimiz uchun olmaymiz-da. Agar to'g'ri ilm olayotgan inson ilmni o'zi uchun olmaydi. Mana shu orqada qolayotgan ummatni ko'tarish uchun oladi. Islomni bir ozgina bo'lsa ham suyanchi bo'lish uchun oladi. O'sha yo'lda ekanmiz, Xudo beradi. Faqat harakatdan to'xtamaslik kerak odam. Siz aytadigan narsalari rostdan, agar bizga o'rgatishmagan bo'lsa, biz o'rgatuvchi bo'lishimiz kerak bo'lgan paytda harakatni boshlashimiz kerak.
Başka nima deyish mumkin? Aytganda o'sha aytganim eshitgan bo'lsalaringiz kerak, o'sha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ilk kelgan vahiy Iqro surasi o'qi deyildi. Biz o'qishga buyurildik. Biz buyurilganga amal qiladigan onamiz. Biz buyurilganga itoat qilamiz degan ummatmiz. O'sha yo'lda bo'lishimiz kerak. Fikirlerinizi tükettiniz mi yoki devam etyapsiz mi? Yok oldu. Qolganlarda ham bir gap ko'p, baribir yetadi deymanda. Qolganlarda ham biror-bir fikr bormi? Men bitta narsani ko'rib qolgandim-da, rosa ham menga ta'sir qilgan. Uncha avval buni eshitgan paytimda, ya'ni Asr surasi guruhga ham tasladim. Ma'nosi shunaqa endi. Asrga qasamki deydi Alloh taolo, odam bolasi ya'ni baxtsizlik va ziyondadir. Lekin solih amal qilgan, sabrli bo'lgan va sabrli bo'lishga, solih amallarni qilishga da'vat qilganlar bundan mustasno deydi. Buni aytishimdan sabab biz deylik, ya'ni niyat qilgandik Ramazon oyida, Ramazonning birinchi muborak Ramazonning birinchi haftasida muhtoj oilalar juda ham ko'p, buni hammamiz bilamiz. Hech bo'lmaganda ko'rganmiz. Men niyat qilgandim o'sha 100 ta oilani bir haftalik, bir haftada bitta oilaga 150 minglik narsa ketadi. Men shu narsani ihson yo'li bilan guruhga aytaman va guruhdagilar quriyatdi, misol uchun Mirjalolning o'zini guruhi bor, kursdoshlari yoki Munisa opani, ki Latofatni o'zlarini guruhi bor, kursdoshlari bordir. Bularni da'vat qilsa, ya'ni 100 ta oila uchun biz ihson yig'ib qo'yamiz Ramazon oyida deb niyat qilgandim. Ehson yig'ilyapti. Agar ko'rgan bo'lsalaringiz, bir kishini saxovat qimmati juda ham zo'r bo'ldi. Yaxshigina ehson qildi. Aytmoqchimanki, ehson qilinglar, imkonlaringiz bo'lsa va ehsonga da'vat ham qilinglar, yaqinlaringizni, kursdoshlaringizni. Kelinglar, mana shunaqa Ramazon oyida ehson yig'ilyaptikan. Shunga ehson qilaylik deb ihsonni aytinglar, bu guruhda ketayotgan ihsonni davom ettiraylik. Ya'ni men samarqandlikman, bu ihson faqatgina Samarqanddagi 100 ta aholiga berilmaydi. Buni niyatim bunaqa bo'lgan. Guruhimizda Xorazmdan, Jizzaxdan, Surxondaryodan, Buxorodan bor. Ya'ni har bitta qaysi viloyatdan bo'lsa, hammasidan taqsimlab chiqamiz. 10 ta, 5 ta, 10 ta, 5 ta qilibmi yoki 10 ta, 10 ta qilibmi taqsimlaymiz. Va bu taqsimlaganimizni o'sha bo'lishib olib, keyin bularga har bitta viloyat uchun mas'ul shaxsni qo'yib, men pulni o'tkazib tashlab beraman. U kishi bozorlik qilib, oborib berib, bir xursand qilib keladi degan niyatim bor edi. Agar imkoniyatlaringiz bo'lsa, ihson qilinglar va ihson qilishga imkoniyati borlarni ham ihsonga da'vat qilinglar. Buni aytmoqchi edim. Keyin menda yana bitta taklif bor edi. Men uchun bu juda ham ajoyib taklif, bu kecha o'sha o'tirib o'ylab bu menga kelib qoldi. Qolganlar uchun ham menimcha yaxshi. Agar xo'p desalaringiz, vaqtlaringizni ayamasalaringiz, men bu taklifni aytaman. Bir teklif izle. Hop, taklifim şuna.
Biz bilamiz ki O'zbekistonda haliyam mehribonlik uylari bor. Ya'ni ota-onasini yo'qotgan, ota-onasi tashlab ketgan bunaqa bolalar bor. Guruhimizni asosiy qismi o'sha kitob o'qiydigan, yana qanaqa desak bo'ladi. Institutda talaba bo'lganlar, bulardan tashkil topgan, ya'ni oramizda har kim qaysidir nimadan fandan. Men matematikadan qisqacha dars o'ta olaman yoki ingliz tilidan yoki oramizda kimdir kitob o'qishda qanaqa holatda bo'lish kerak yoki o'qigan kitobini aytib bera oladi. Avval nima qilmagan bo'lsa ham men shunaqa narsani tashkil qilmoqchi edimki, men Samarqandda biror bir mehribonlik uyiga boraman, xudo xohlasa niyat qilganman. Ya'ni o'zimning kitoblarimni olib kelganman bularga, ya'ni mehribonlik uyidagi bolalarga beraman deb. Yana kimda qanaqangidir mana shunaqa kitoblar bo'lsa, menga jo'natsin, hammasini ko'p qilib beramiz bitta joyga deb aytgandim. Hech kim jo'natmadi ham, bunga e'tibor ham bermadi shekilli. Balki oramizdagilar eshitmagandir ham. Ya'ni taklifim shuki, mehribonlik uyiga boraman va o'sha mehribonlik uyidagi mas'ul shaxslar bo'ladi, bular bilan gaplashaman va hozir onlayn hamma narsa rivojlanib ketgan. Ingliz tili kerak hozir. Masalan, uchun kidsga kimdir ingliz tili, ya'ni yosh bolalarga ingliz tili o'rta olish mumkin yoki matematika o'rta olish mumkin. Yoki qiziqarli biror-bir hikoya o'qiyapti kitob, hozir hikoyali kitoblar chiqib ketgan yoki ajoyib kitoblar, odam tingmasa mazza qiladigan kitoblar chiqqan yoki ertaklar chiqqan. Yoki ertaklar o'qigandir yoki otasidan, onasidan eshitgan ertaklari bordir yoki she'rlari bordir. Mana shularni shularga o'rgataylik demoqchiman. Ya'ni men boraman mehribonlik uyiga. Buni siz ham qilsangiz bo'ladi. Ya'ni bitta joyga jamlasak bo'ladi. Toshkentlik bo'lsangiz Toshkentda turib, Surxondaryolik bo'lsangiz Surxondaryoda turib, mehribonlik uylari bor hamma joyda. Yopilib ketayotganlari ham bordir. Ya'ni asrab olinishi oqibatida. Borsam va men o'sha yerdagi mas'ul shaxs bilan gaplashsam, meni tanishlarim, ya'ni dars o'ta oladigan shu student tanishlarim bor. Siz onlaynda bir telefonmi yoki kompyutermi qo'yib ilojini qilib bering, mana shu bolalarga shular dars o'tadi desam. Oramizda dars o'tish qobiliyati borlar bormi? Yoki iqtisodni ham qiziqarli. Agar siz idish tovoq yuvishni zo'r bilsangiz, buni qiziqarli qilib o'tish metodikasini o'ylab toping. Qizlar, oramizda. Siz zo'r idish tovoq yuvasiz, uyingizni zo'r tozalaysiz. Boshqa opalaringiz yoki singillaringizga qaraganda har doim dadangiz yoki onangiz yoki buvingiz sizni rosa maqtaydi. Sen uylarni zo'r tozalaysan, sen har doim zo'r artasan changlandi deydi. Siz mana shuni biror bir metodika qilib o'zingizda rivojlantiring. Men boraman o'sha mehribonlik uyiga va o'sha mas'ul shaxslar bilan gaplashib bitta kompyuter qo'yib berib, video ko'rinishdami guruhni tashkillashtirib, buni siz ham qilsangiz bo'ladi. Mehribonlik uyiga borib, men ochgan guruhga qo'shib qo'yasiz, adenni guruh qilib. O'sha yerda har kuni emas, haftada bir marta. Yakshanbami bu, dushanbami yoki haftada ikki marta imkoniyatingizga qarab ular uchun bir dars o'tib bersangiz, ularni ham bo'sh vaqtiga, o'zingizni ham bo'sh vaqtiga qarab to'g'irlasak. Bu hammaga taalluqli. Iqtisod sohasi bo'yicha iqtisodda, misol uchun, bozorda qanaqangidir holatlarni oddiy multfilm ko'rinishda aytib bering. Hozir balki u tushunmasdir, lekin o'sha yoshlikda olingan bilim toshga o'yilgan naqsh kabidir deydi. U esda qolib ketadi va qachondir o'sha iqtisodiy jihatdan yoki matematik jihatdan unga duchor bo'lganida, "Eh, men buni ko'rganman" deb, "Ha" deb tushunib yetadi. Ya'ni uni tushunib yetib biz tomondan uni olgani bu bizning bitta yutug'imiz. Ya'ni u uni tushunib yetadi va yana kimgadir o'rgatadi, yana kimgadir o'rgatadi. Bu zanjir bo'lib ketaveradi. Ya'ni bu bilan bizning savobimiz ham zanjir bo'lib ketaveradi, zanjir ko'payib ketadi. Ali roziyallohu anhuning ham shunaqa gaplari bor. Kimdir menga bitta harf o'rgatsa, u meni ustozim deydi. Men uni quliman deydi. Xohlasa meni qul qilib sotib olsin, xohlasa ishlatsin, xohlasa nimadir qilsin, xohlaganini qilsin deydi-da Ali roziyallohu anhu aytadi. Ya'ni bitta harf o'rgatgan odam. Ya'ni men aytayotgan, men taklif qiladigan narsa ustozlikni taklif qilyapman. Siz shunaqa metod o'ylab toping. Oramizda hamma ingliz tili o'qiydi. Hozir ingliz tili zamon talabi qiziqadi. Hech bo'lmasa A B C D ni o'rgating. Buni o'rgana olmay qiynaladigan yosh bolalar bordir.
onlayn metodlar o'ylab topib nimalar qiling. İlacı var mı ben şuna kadar aramızda kimdir? Ha ben ders otarlayayım. Siz bir malal mehribanın güyüge bağırayım. Ben şunlar sana gəpləşin. Ben ıqtisatını mırcalalım. Misal ki, ikkalamız üçün tırsayı bolada. Iqtisatını şuna kadar ki, kidiz ki, ya ki yaş varlar emas fakat yurda yaş kattalarım var. Onlar giyem doğrulab üçün tırbiyla degen derecede bulamız. Deb aytdi degen. Ya ki, men uydagi idishda oq yuvishni zo'r qilib qizlarga tushuntirib berib, qizlarning odobini, ko'chada yurish odobini, kiyinish odobini o'rgataman deydiganlar bo'lsa, bunga ham marhamat. Bitta guruh tashkillashtirib, shunaqa qilsak, nima deysizlar? Bu meni taklifim. Guruhdagi ko'p kishi bo'lganda, yanada ham oramizda ko'plar bo'lganda, aytmoqchi edim, lekin boriga aytishga qaror qildim. Agar imkonlaringiz bo'lsa, bu taklif sizlarga yoqqan bo'lsa, dars o'ta oladigan xo'p deb bunga rozi bo'ladiganlarni taklif qilingizlar, buni aytingizlar, mana shunaqa nima bor ekan. Qilamizmi? Ke, mana shu guruhga qo'shilib, mana shunga savobli ishga nima qilaylik, sherik bo'laylik deb yaqinlaringizni taklif qilsalaringiz ham bo'ladi. O'zlaringiz ham kitob o'qiyapsizlar, Tohir Malikning kitobini. O'sha kitobni ham aytib bering. Bu kitobni o'qimayotganlar yoki u kitobni sotib ololmayotganlar bor. Bu kitobni sizdan eshitib maza qiladi u. Mashinaqa joylari bor ekan deb tezis tayyorlab oling. Bu kitobni keyin qachondir o'qiganida bir marta o'qiydi, ikkinchi marta o'qishiga hojat bo'lmaydi. Ya'ni eh men buni deydi, mana shu qiz bola aytib bersa, mana shu opadan eshitganman deb mazza qiladi. Yoki idish tovoqni qozon qorayib ketsa, uni ketqazishni bilmasligi mumkin. Ular o'zlari tayyorlamasa ovqatlarni. Mana shuni ketqazishni siz mana shunaqa qilib, tosh bilan yaxshilab yuvsang bu ketib qoladi qum bilan deb buni o'rgatsangiz, qozonni qorasiga duchor bo'lganida bu sirasiz ketqizib tashlaydi. Bu ham bitta savob bo'ladi. Bu meni fikrim, ya'ni bilmadim qanchalik to'g'ri, xato. Nima deysizlar bunga? Taklif yomonmi, yaxshimi, qolganlarga ham aytib tarqatishga arziydimi? Yaxshi, yaxshi Ilhom, bu zo'r taklif. Buni boshqa kanallarga ham tarqatib, odam o'sha dars o'tadigan odamni tashkillashtirib, o'zimizda ham biron bir bayga bo'ladigan bo'lsa, iqtisodiy yo'nalish bo'yicha bemalol dars o'tsak, o'zimizga ham olamiz. Masalan, birovga bersak, o'zimizda ham ancha qolib ketadi. Shuna qilsak yaxshi bo'ladi. Ha, boshqa guruh bo'lmasa, o'zimizni kursdoshlarimizga ham aytsak bo'ladi. Shunaqa qobiliyati bor. Qobiliyati bor kursdoshlarimizga aytib kel yoki qobiliyati yo'g'iga ham taklif qilib ko'rib, asr surasini bitta esga olaylik va shuni aytaylik. Men shunaqa narsani eshitganman. Sahobalar bir-birlarini ko'rganda asr surasini bir-birlariga eslatmasdan tarqalishmagan ekan, ya'ni uchrashganda. Xuddi shunaqa qilaylik. Qolganlar nima deydi? Latofat Bozorova, Munisa opa, QR ismlari yozilmagan ekan, menga shunaqa turibdi. Sizlar nima deysizlar? Agar gapirish noqulay bo'lsa, chatga yozingizlar yoki chatga yozib, agar rozi bo'lyapsizlarmi, oxirigacha qat'iyatli bo'lingizlar va shu guruhda ham shuni aytingizlar. Biz mana shunaqa loyiha boshladik, kecha bu loyiha haqida gaplashdik. Shu loyihani amalda qo'llaylik. Kim ingliz tilidan dars o'ta oladi? Men degan chiqsa, ke mana shunaqa haftada bir marta dars o'tib ber yoki ikki marta imkoniyatingga qarab. Shunaqa o'quvchilarni biz yig'ib beramiz. Lekin darsni tekin o'tishing kerak savobga deb. Lekin puldan ko'ra bu ko'proq nima bo'ladi? Nimaga hamma jim, chatga ham hech kim yozmayapti? Yoki yoqmadimi bu taklif? Yoqmagan bo'lsa, yoqmadi deb aytsalaringiz, men shunga qarab qolganlarga buni aytmayman, ya'ni bunga da'vat qilmayman. Hozir 4 kishi bo'lsa, 4 kishini 100% deb olsak, 25% ma'qullandi. 50% ham bo'lmadi. Aksiyadorlik jamiyatida 51% bo'lsa, polni nimalar kompaniya shunga tegishli bo'ladi deyiladi-ku. Hozir umuman menda bu taklifni olg'a surishim uchun imkoniyat bo'lmayapti. Nima qilsalaringiz, rozi bo'lsalaringiz yoki chatda
hozir gapiringizlar yoki yozib qoldiringizlar. Agar rozi bo'lyapsizlarmi, bunda qat'iyatli bo'lingizlar, oxirigacha shunda ishlab turib, buni rivojlanib, ya'ni bu yo'lga tushguncha mahkam turishlaringizni so'rab qolaman. Ya'ni guruhga ham yozingizlar, faqat men buni yozsam bo'lmaydi. Yozib mana shunaqa loyiha boshladik. Loyihamiz shu mehribonlik uylaridan bolalar yig'iladi va ularga biz dars o'tib berishimiz kerak. Agar siz iqtisodchi bo'lsangiz, iqtisod yo'nalishida, tibbiyotda o'qisangiz, tibbiyot bo'yicha, davolashda o'qisangiz, davolash bo'yicha, kitob o'qisangiz, o'sha o'qigan kitobingizda aytib berishingiz kerak degan ma'noda da'vat qilishlaringiz kerak. Nisoba plus qo'yibdilar, qo'shilaman deganlar bo'lsa kerak, endi 50% ga chiqdi meni natijam endi. 50% taklifga rozilar bor. %75 bo'ldik. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. %100 bo'lsak kerak endi. Mana %100 bo'ldik. Endi %100 bo'ldik. Men hozir bitta guruh ochaman va hozir bunga fikr bildirganga rozi bo'lganlarning hammasini o'sha guruhga qo'shilsin. Mana shuga tashab qo'yaman linkini. Keyin siz yana qoldiring o'zingizdan, siz faqat aytdim rozi bo'lishingiz bilan hech bitmaydi. Siz qanaqa fandan dars o'ta olasiz, buni ham bildiring. Ya'ni bu yerda o'zingizni ustingizda o'zingiz ishlashingizga ham to'g'ri keladi. Ya'ni yosh bolalarga agar dars o'tsangiz, yosh bolaga to'g'ri keladigan metod o'ylab toping. Yoki otiqlik bo'yicha, ilm olish siri bo'yicha gapirmoqchi bo'lsangiz, ilm olish bo'yicha ma'lumot to'plang. Kitobni qanaqa holatda turib o'qish kerakligini aytmoqchi bo'lsangiz, o'zi kitobni o'qish uchun qanaqa holatda o'qish kerak, qaysi tarafga qarab o'qish kerak, bunaqa narsalar bor. Buni u mehribonlik uyidagi bolalar bu yoqda turib tursin, maktabdagi bolalar bilmaydi. Men bilaman mana shunaqa bilmaydigan bolalarni. Balki xato aytayotgandir, men bilayotganlar bo'lishi mumkindir, lekin bilmaydiganlar bor. Mana shu mehribonlik uyidagi bolalarda ham bunaqa holat kuzatilishi mumkin. Keling, mana shunaqa nimalar bo'yicha siz ma'lumot to'plang va har kuni buni to'plab yig'ib boring, 15 minut vaqtingiz ketadi. Bu nafaqat bolalar uchun foydali bo'ladi, o'zingiz uchun ham. Chunki agar men ertaga farzandim bo'lsa, farzandimga o'rgatishim kerak qanaqa qilib kitob o'qish kerakligini, yoki qanaqa qilib ko'chada yurish kerakligini, qanaqa qilib kiyinish kerakligini, yigit kishini kiyimini rangi uch xildan oshib ketmasligini, qanaqa atir deydi, duxiy ishlatish kerakligini, qanaqa soat taqish kerakligini buni o'rgatishim kerak. Mana shunaqa ma'lumotingiz bormi? Buni ham ayting. Buni balki ularni otasi yo'q aytib turadigan. Ya'ni otasi tashlab ketgan, o'shaning uchun mehribonlik uyida. Onasi yo'q buni aytadigan. Yoki akasi bo'lmasligi mumkin. Buni aytib o'rgatib turadigan. Akasi bo'lsa yoki akasi buni bilmasligi mumkin. Xullas, qolganlarni ham da'vat qilingizlar. Bu bitta, ya'ni shart deymizmi buni, iltimos deymizmi, iltimos deb qabul qilingizlar. Shu guruhda ham yozingizlar, mana shunaqa loyiha bo'ldi, loyihamiz mehribonlik uyidagi bolalarni, bu yog'ini o'zlaringiz qanaqa tushungan bo'lsalaringiz, chiroyli qilib tasvirlab, qolganlarni ham qalbiga yetib boradigan darajada qilib, mana shu guruhga, keyin yaqinlaringizga yetkazingizlar va men ochgan guruhga, hozir yangi guruh ochaman, o'sha guruhga taklif qilib, qaysi fandan dars bera olishini yozsin. Uncha ko'p emas, haftada bir martagina bitta Telegramda mana shunaqa qiladi. Kamerasi ham bor. Kamerani yoqib qo'yib, bemalol bolalarni ko'rib tursangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz o'zingizga kamerangizni yoqib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana shuni yo'lga qo'yaylik. Iltimos qilardim buni. Keyin Ramazon oyi uchun ehson bor. Bunga yaqinlaringizni da'vat qilingizlar, o'zlaringiz ham bunda bardavom turingizlar. Yana kimdadir biror-bir fikrlar, takliflar bo'lsa, eshitaman. Agar hech kimda hech qanday fikr, taklif bo'lmasa, chatni tugatamiz. O'zi 2 soat 10 minut bo'ldi.
İlhom, rahmat, yaxshi suhbat bo'ldi. Hammamizdan Alloh rozi bo'lsin. Sizda keyin bir taklif bor. Agar numeringiz shu o'shami, avvalgimi? Ha, ha, avvalgi raqamim. Bo'ldi, bo'ldi, telefon qilamiz, mayli. Xo'p. Mana rahmat hammaga. Ketkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Foydali biror-bir ilmlarni o'rgangan bo'lsalaringiz men xursandman. Hurriyat Umarovaga alohida rahmat. U kishi ham juda faol bo'ldi. Munis opaga, Mirjalol qolganlarga ham kattagan rahmat. Vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Bunaqa suhbatlarimiz ko'p bo'lsin. Bu loyihani oldinroqqa surishga yordam beringizlar.